Kurbus değil ama üçte kengeş çakırılı gel. Üçte kengeşlerimiz bunlar. Aldın kutu tertibini kurbus değil ama tanıştık mı? Merhaba, sorular var mı? Allah'a Olmasın tasla posi bulalım. Olmasın koyamız. Birinci masalamız bu tamız olmasın. Merhaba, hırma tergerlik var. Kurgen. Birinci masalamız. birinchi masala bo'yicha xabaringlar bor. Biz shu Orol dengizi qurigan tubidagi muammolarni bartaraf qilish bo'yicha vazirlik tomonidan tanlovlarni 60 turida milliy tanlov e'lon qilingan edi. Alohida milliy tanlov. Va tanlov shartlaridan asosiysi tadqiqotlar bevosita Orolni qurigan tubida amalga oshirilishi. Olimlar tomonidan ana shu natijalar to'g'ridan to'g'ri hududga joriy qilinishi belgilangan edi. Tanlovga 15 aprel kuni biz tanlov muddati tugadi. Tanlovga 52 ta loyiha kelib tushdi. Ana o'sha 52 ta loyiha vazirlik tomonidan nizom asosida dastlabki texnik ekspertizadan o'tkazildi. Texnik ekspertiza natijalari bo'yicha 12 ta loyiha texnik ekspertizadan o'tmadi, bitta takror edi. Shundan 39 ta loyihani belgilangan tartibda ilmiy texnik kengashlarda ilmiy ekspertizadan va ochiq muhokama o'tkazishga tavsiya etildi. Lekin shunga qaramasdan ana shu 39 loyihadan 7tasi bevosita Orol bo'yini qurgan tubiga emas, Orol bo'yi hududiga yo'naltirilganligi, keyin tadqiqotlar uzoq davom etdi, ya'ni o'sha Orol dengizini qurgan tubiga o'sha galafit o'simliklarni ekadigan qurilmalar, agregatlar, shunga o'xshash uzoq tadqiqot texnik jihat tomonidan ko'rib chiqiladigan loyihalar bo'lganligi uchun biz uni tegishli intereslarga yo'naltirdik. Va 32 ta loyihani vazirlik tomonidan bir martalik shu Orol bo'yi mana shu Orol muammosi bag'ishlangan loyihalarni ko'rib chiqish uchun alohida ilmiy texnik kengash tashkil etildi. Ilmiy texnik kengash va 32 ta loyihani rahbarlari bilan bevosita Orolda qurilgan tubiga ekspeditsiya tashkil etildi. Ekspeditsiya jarayonida o'sha olimlar o'sha Orolda dengizni qurgan tubini ko'rib tuproq sharoitlar hammasini o'rganilgandan keyin ertasi kuni ikki kun Orol Qoraqalpog'iston Respublikasida mana shu loyihalarni ilmiy texnik kengashdagi ochiq muhokamasi tashkil etildi. Uni natijasiga ko'ra 20ta loyiha, mana shu 32 ta loyihadan 20ta loyiha moliyalashga tavsiya etildi, lekin 20tadan biz loyiha yo'nalishlari uni xususiyatini kelib chiqib 3ta loyiha ikkitadan loyihalarni birlashtirish tavsiya etildi va o'sha joyda o'zida bu loyihalar qayta ishlanib, umumiy hisobda 17ta loyiha umumiy qiymati 16.2 milliard so'm, shu jumladan bir yillik qiymati 14 milliard so'mlik 17ta loyiha moliyalashtirishga tavsiya etildi. Ko'rib chiqilgan loyihalardan 13tasi tavsiya etilmadi. Hozir bugungi yig'ilishimizda ana shu ilmiy texnik kengash raisi Zabardast bo'lib qatnashyaptilar. Biz loyihalarni har birini o'sha jarayonda moliyasidan tortib aniq natijasini hududda o'sha Orol bo'yida qurilgan tubiga joriy qilinishini birma-bir muhokamada o'tkazildi. Va mana shu 17ta loyiha hozir vazirlik tomonidan moliya ekspertizadan o'tkazildi. Hozir loyihamiz muhokamaga qo'yildi. Agar ilmiy texnik kengash raisimizda boshqa savollar bo'lmasa, bizda bitta taklif bor edi. Mana shu milliy tanlovga kelib tushgan va ilmiy texnik kengash tomonidan moliyalashga tavsiya etilgan mana shu 17ta loyihani ro'yxatini tasdiqlash muhokamaga qo'yildi. Loyiha bular 2 yillik loyihalar bo'ldi. 2 yillik emas, ichidan 3-4tasi keldi. Bu tadqiqotlar uzoq davom etadi. Biz buni muddatini ham qaytadan ko'rdik. Ayrimlar 2 yilligini 1 yilga o'tkazilgan. Tanlov shartida mana shu bitta yo'nalishimiz 2 yillik edi. 1 yillik ko'rmayapman, hammasi 2 yillik. Yo'q. Bu aksariyati 1 yillik. Ha, umumiy kechuvsin 1 yil uchun degan. Shuncha ketma-ket. Va bitta 7-chi, 8-chi, 9-chi, 3ta loyihamiz 2 yil anaqa ekan. 2 yillik ekan. Qolgan hammasi 1 yil. 7, 8, 9. 8-9 ikkita tashkilot bo'lgani uchun 4 ta ko'rinyapti, 3 ta loyiha. Asosan 1 yillik loyihalar, to'g'rimi? Asosan 1 yil.
Ana azamana sen ne deyorsun? Ertesimizga mana shu 33 ta loyiha kelib chiqqan bo'lsa, har bir loyihani detalini ko'rib chiqildi. Biz ko'p jihatlarga e'tibor berdik. Bu yerda masalan ko'p loyihalarni o'sha biz ekspeditsiya tashkil qilganimizdan keyin o'zgartirishlar, ularning fikri o'zgardi. Mana Toshkentdan turib loyiha yozib, boshqa fikr bilan borgan bo'lsa, Oraltubuga borgandan keyin fikri o'zgarib, o'sha loyihalarni to'g'irlashga, korreksiya qilishga sharoit yaratib berdik va to'g'irlashdi o'sha loyihalarni. Bundan ya'ni e'tiborli jihati biz o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi Davlat universiteti va Qoraqalpog'iston Respublikasi dehqonchilik instituti va bir nechta xodimlarni loyihalarga tavsiya berdik. Sababi loyiha Orol tubida, Orol bo'yida olib borilgandan keyin o'sha mahalliy mutaxassislarni jalb qilish va u yerda yangi ish o'rinlarini tashkil qilish, o'sha yerda laborant ishchilarni Qoraqalpog'iston olish, Qoraqalpog'iston Respublikasidan olish va ish o'rinlarini tashkil qilish bo'yicha tavsiyalarimiz berdik. Ko'p loyihalarda shunday bo'ldiki, masalan, bitta loyihada 6 ta professor qo'yishgan Toshkent davlat universitetlarida. Ularni olib tashlab, o'sha Qoraqalpog'istonlik specialistlarni jalb qilish, o'sha yerda ishlaydigan to'g'ridan to'g'ri o'sha yerda ishlaydigan mutaxassislarni tarkib. Bundan tashqari, loyihalarda asosan demak, ko'p loyihalarimizda qo'shiladigan loyihalarda bir xil o'xshagan tematikalar bo'lganlarini qo'shdik. Bundan tashqari e'tiborli jihatlardan bittasi bizda NTS'imizda ishlaganimizda ya'ni moliyaviy jihatlarga qarab chiqdik. Masalan, loyihani yozishgan 1 milliard yozishgan bo'lsa, o'shani savol-javoblarda asoslab bera olmaganda moliyasini o'zgartirishga taklif etdik. Mana shu takliflardan keyin bular loyihalarni to'g'irlashdi. To'g'irlashib, mana hozir hayotga topshirish. Hozir Ataylar o'tkazmadinglar. Har birini chaqirdi. Ochib muhokama qildi. 4 tarasi ham bitta qapasa 4 ta. Bitta yo'nalishda 4 ta o'tib qoldi. 4 ta chaqirib, yo'nalishlar shu turdi. Kamchiliklar aytildi. O'sha yordam ham beradigan bo'ldik. Agar kelgusi tanlovlarda boshqa harakatda qayta ishlab, yaxshilab loyihani pishirib qatnash imkoniyati ham bor degan yo'nalishlar shu turdi. Va hammasi rozi bo'ldi. E'tirozlar bo'lgan yo'q. Bu protokolda ham bor. Endi ham protokol qo'yasiz. Savolingiz bormi? Shu narsani mana hozir barcha aytdingiz, yaxshi tushundilar. O'sha Nukusdan odam olish kerak, universitetdan. Bu universitetdan ham, bu Orol bo'yi innovatsiya markazida 14 ta xodim bor ekan, ular ishchi xodimlar. 1 million 200 ming 300 ming atrofida ishlar ekan. Agar bu hech qaysi loyihaga tushirmaydi. Doimiy monitoring qilish imkoniyati bor. Har kunlik monitoring qiladi loyihalarni bevosita. Agar ularni har bir loyihaga bittadan javob qilganda ham 17 loyiha 14 ta Orol bo'yi innovatsiya markazi ishchilari ana shu eksperimental tadqiqotlarni kunlik monitoringiga olib boradilar. Endi mana hammasi hamjamiyat ishlayapti. Birinchidan bu loyihalar yaxshi, ularni olganingiz mana bizda Orol bo'yi xalqaro Orol bo'yi markazimizda Sultan boshqarma boshlig'imiz qarab turibdi. Bu ham eshityapti. Yaxshi ularni olganinglar, lekin bu loyihalarni Zavardas mana aytyapsiz, haligi Toshkentdagi olimlar chiqarib tashlab o'rniga oldi. Qanchalik to'g'ri bu? Hammasi chiqarib tashlanmadi. Masalan, bitta loyihaga 6 ta professor qo'shgan. Innovatsiya loyihasi tayyor, u ishlanmani galaktik o'simligini olib borib ekadi. Biz tavsiya berdikki, asosiy nima dedi? Maslahat beruvchi ustida ishlovchi ikkita professor qolganini bevosita ana shu nima dedi salohiyat bormi yoki demoqchiman ertaga bu loyiha chiqarib tashlangan uchun qolib ketmaydimi salohiyatlar o'sha 3 ta 4 ta institutlar oliy ta'lim muassasalari qatnashdi prorektorlari ham o'zlari rahbarlari ham loyiha rahbarlari ham joyida yaxshi bu bir yaxshi buni qilganinglar yaxshi lekin man haligilarniki hamma mana loyihani egalari ham qarab turgandir hamjamiyatimiz
nazoratga olish kerak buni. Men o'zimiz press službadan ham so'rayman, boshqarmamizdan, hududiy boshqarmamizdan so'rayman, bundan tashqari Nur Sultondan so'rayman. Bu loyihachilar Qoraqalpog'istonga ko'chib borishdi. Chunki bu yerda ilmiy tadqiqotni faqat shu o'tkazsa bo'ladi. Toshkentda o'tkazib bo'lmaydi. Surxondaryoda o'tkazib bo'lmaydi. Samarqandda o'tkazib bo'lmaydi. O'shaning uchun palatkani qilib, palatkalarni olish kerak bo'ladi. Konteynerlarni tayyorlab, suv masalasini yechyapmiz. O'sha joyda olib, kamida mayli, endi orada kelib turish mumkindir, lekin o'sha joyda mana Zinoviy Bogdanovichga o'xshab ko'chib ketib, o'sha joyda bir ikki shug'ullanish kerak. Har kuni shug'ullanish kerak-da bu ish bilan. Mana shu bitta ma'lumot bermoqchiman shu joyda. Biz videoga zapsan qo'ydik. Orolni qurgan turga olib bordik olimlarni, ko'rishdi. Ko'rganda ancha fikrlar o'zgarib, ozgina bir anaqa bo'lib qolayotgan tushdi. Shu joyda ilm qilib natija qilish vazifasi bo'lgandan keyin, keyin mana mana shu sharoitlar konteyner qilamiz, olimlar mana shu ko'chib kelib bevosita qilishga tadqiqotdi. Qani kim qiladi shu tadqiqotni? Qo'l ko'tarsin degan masalani qo'ydi. Zaps bor. Ozgina o'ylanib turib, lekin sekin-sekin qo'l ko'tarib, keyin asoslar nima qilishdi? Zimmasiga o'tdi. Albatta, zimmasiga olgandim, hali qilardimi yo'qmi ikkinchi masala. Og'ir bo'ladi. Shuncha pul beryapmiz. Bir yilga kamida mana 600 million so'mdan 1 milliard kamida 1 milliard pullar. To'g'rimi? Ko'pi bilan 1 milliard pullar ekan. 600 milliondan boshlanyapti. Bir yillik pul, demak, o'sha joyda hamma sharoitni bilib, uchitib qilish kerak. Qoraqalpog'istonga o'sha buni ko'rib chiqdinglarmi? Savol. O'sha joyda mana palatkasi kerak, sovuq bo'ladi, shamol bo'ladi, issiq bo'ladi. Albatta ichimlik suvi kerak, oziq-ovqat kerak. Bularni hammasini loyihada o'tirib qilish kerak. Hech bo'lmasa bir oyga ko'chib borib, bir oydan keyin 10 kunga qaytib kelib, yana bir oy yo'lda ishlab, yil davomida o'sha ishlash kerak-da. Bo'lmasa biz natija qila olmaymiz. Albatta bu bo'yicha daraja loyihani ko'tarib ichki, ya'ni komandirovkalarni nechtasigacha so'radi. Nechta masalan loyihada 4 ta komandirov bo'lgan bo'lsa, biz aytdik, faktiksiz bo'lmaydi 4 ta komandirov degan. O'shaning uchun ekspeditsiya qilinayotganda qancha vaqt ketishi, ularni komandirovkasini oshirishi, bundan tashqari masalan o'sha transport xarajatlari, mana innovatsion markazga qism orqali saqlashini qilib pul o'tkazadigan bo'lsa, transport xarajatlarini kamaytirish. Eng yaxshi bir narsa bo'ldi, Ibrohim Yatchevich bitta taklif bo'ldi, o'sha yerda aytib ketishim kerak. Ba'zi bir loyihalarni berilgandan tashqari koordinatsiyasini bir guruhiy koordinatsiya qilish taklifi tushdi. Agarda loyihalar orasida aloqa bo'lmaydigan bo'lsa, masalan, tuproq analizini bitta guruh qilyapti-da, hamma guruhlar mustaqil bitta o'sha tuproq analizini qilib pul sarflaydi. O'shunaqa bo'lmasligi uchun bizga o'sha pulni ekonomik tejash uchun guruh tashkil qilinib turib, o'sha tuproq analizini qilganini hammaga taqsimlab hammaga berishini. Undan tashqari bu yerda yana bitta taklif tushdi. O'sha yerda 65-kilometrda ilmiy stansiya ochish taklifi tushdi. Ilmiy stansiya ochilsa, mana shu 17 ta loyihalardan ekspeditsiya tashkillashtiriladigan bo'lsa, ularni bir oy turishlari, xarajatlari ancha hisob bo'lardi. Buni biz taklif sifatida innovatsion markazga berdik. Hozir o'sha konteynerlarga qo'yiladigan bo'lsa, o'sha bitta loyihaga emas, hamma loyihalarni xodimlari o'sha stansiyada qatnashishi mumkin. Sulton, senga topshiriq beruvdim, o'sha joyda shuni tashkil qilish kerak. Nima bo'ldi? Senga pulam, qo'shimcha pulam qilib berdik. Yetarli. Assalomu alaykum. Ibrohim uchun siz topshiriqingizni hozir ishlayapmiz ustida. Palatka hamma narsa olindi. Bundan tashqari bugun ham Bunyod aka Oxunov, mana Yusuf akalar bilan maslahatlashdik loyiha doirasida ularni hammasini nimaga joylashtirish bo'yicha. Endi 31 mart kuni prezident yig'ilishi bor, asosiy vositalar olish mumkin emasligi bo'yicha nima qilingan. Bundan tashqari ham lekin hozir siz aytgandek hamma loyihani ichiga shu narsani hammasini o'zi qo'shib ketganmiz Ibrohim aka. Unda kamchilik bo'lmaydi. Olimlari kelishiga hamma sharoitlar yaratamiz. Bundan tashqari boya Zabardas aka aytganday ko'pisi yozgan o'ziga texnika shu texnikalarni ko'paytirmasdan moliyaviy nimasini ko'rib chiqib turib kamaytirib bizada bor texnikani hammasiga beramiz Ibrohim aka. Yo'q, hozir kamaytirib yo'q, mana shu joyda kamaytirib.
Yo, men senga boshqa narsani aytmoqchiman. Biz bu stansiyani doimiy sizlar markazda qilishimiz kerak. 2.5 milliard sizlarga qo'shimcha mablag' olib berdik byudjetdan. To'g'rimi? Bu o'sha joyda stansiya qilishingiz uchun. Bu oylikka zarlanmasi kerak. O'sha hammasini o'sha yerda konteynerlarni qo'yib, stansiyani qo'yib, o'sha joydagi infratuzilmani qilib, yashash sharoitlarini yaxshilab albatta olimlarga bu loyihani bergandan keyin mas'ulamiz u yerdagi hayot uchun. Bu uzoq emas, bu Mars emas, bu Oy emas, lekin baribir ham bu qiyin sharoit bu yerda. Oson sharoit emas. Ertaga tez orada sovuq tushadi. Birdaniga qizib ketadi, keyin tez orada sovuq tushadi yoqda. Shuning uchun sizlar bitta harakat qilasizlar, kerak bo'lsa umuman dizaynni qilib menga ko'rsatish kerak bo'ladi. Zavarat aytgan stansiya. Lekin mana hamma eshitib turibdi. Monitoring juda ham qattiq bo'ladi. Monitoringi hududiy boshqarma, fan boshqarmasi va Qoraqalpog'iston boshqarmasi mas'ul bo'ladi. Har kunlik monitoringni yurgizish kerak bo'ladi. Shuradagi ilmiy tarafdan sizlar tashkiliy tarafdan hududiy boshqarma bilan buni mana pulni ajratamiz agar bugun tasdiqlasak, boshqa savollar bo'lmasa. Lekin bu shunaqa bo'ladiki, har bir loyiha bilan individual bog'lanib, loyiha rahbari bilan o'sha joyga jo'natish kerak bo'ladi bular. Pulni qo'liga tushish bilan, chunki vaqt o'tib ketyapti, u orol bo'yini ekishimiz kerak. Bu yil topsak, yangi yilga kengaytirib tashlaymiz. Bu yil mexanizmini aniqlab olsak, texnologiyamiz ko'rib olsak, yangi yilga uni yopasiga qilamiz. Shuning uchun milliy tanlov deganimiz ham bekor emas. Shunaqangi mana yozasiz, har bir kontraktga bunyodagi bilan o'tirib, shifodagi kontraktga qo'yasiz. Tadqiqot Toshkentda shunaqa bo'ladi, men lizimetr olib keldim, Toshkentda qilaman, bo'lmaydi u. Bo'lmaydi, biz uning uchun pul berayotganimiz yo'q. Toshkentda pulni beryapmiz mana xohlaganda. Men Orol bo'yida qilyapman, Nukus atrofida bo'laveradi, u ham bo'lmaydi, to'g'ri qilsinlar. Uni yo'q. Faqat o'sha Orolning tubida prezidentimiz 3.5 million gektar yer o'zlashtirishni topshiriq berganlar. Olimlar bilan shu ishni qilishimiz kerak bo'ladi. Bir necha marta kerak bo'lsa biz rahbariyatdan ham boramiz, vazirlik boshqa boshqarmalari ham boradi. Hamma shuni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Boshqa savolinglar bormi? Savol. Marhamat. Ilmiy texnik kengash raisiga savol. Orol bo'yi xalqaro innovatsiya markazidan loyiha bo'yicha 7-chi marta. Orol dengizi qurigan tubi sharoitida cho'l oziq-ovqat o'simlik navlarini sinash va davom etmoqda. Orol bo'yi xalqaro markazi innovatsiya markazi yuklatilgan vazifalardan biri bo'lib, ustiga yana tushirilgan xizmat bo'lib, majburiyat majburiyatlar bilan bir qilmasmi? Takrorlanib qolmaydi. Xuddi biz byudjetdan pul beramizu, o'sha byudjetda olinadigan tematika bir xil o'zi majburiyat funksiyalar. Yana ustiga bu loyihani bersak, bu qanaqa bo'ladi? Albatta, bu biz shunda qildikki, masalan, loyihalar takrorlanmasin. Oldin Orol bo'yi bo'yicha olingan loyihalar bo'yicha biz ko'rib chiqdik, ba'zi shunaqa holatda bo'ldi. Ikkita loyihani shunaqa oldindan loyiha olganda yana yangi loyiha sifatida o'sha tematikani olib davom etayotgan ikkita loyihani biz ana qildik. Endi bularni loyihasiga kelganda, bularni loyihasida novizinasi bor. Bular o'sha Bekjanov loyihasida osqobob, ya'ni cho'l osqobob o'simliklar, o'sha chorvachilikni rivojlantirish uchun yangi o'simliklarni olib kiryapti. Biz hamma loyihalarda navizasini qaradik. Masalan, eski masalan saksovulni ekib turibdi, bo'yapti. Saksovulni kimdir ekaman desa, u loyihalarni qaytardik. Yangi o'simlik olib turibdi. Funksional majburiyat bilan bir xil emas. Funksional majburiyat. Birinchidan bir xil emas, nimaga sanjar ekan? Orol tubida hech qachon Orol bo'yi markazi Orol tubida hech narsa qilmagan. Hozirgacha. Ular qilyapti, Mo'ynoqi yonidagi uchastkasida va mana bu Nukus atrofidagi uchastkasida qanaqadir eksperiment ketgan. Lekin buni ham Orol bo'yiga olib borish narsa ekani yo'q. Biz unaqa vazifani ham qo'yganimiz yo'q edi. Orol tubiga qurilgan joyga borib 2 yil, 3.5 yil yerga hech kimga unaqa vazifa qo'yganimiz yo'q. Prezidentimiz bu vazifani qo'yganlaridan keyin mana milliy tanlov asosida 14 milliard, mana 14 milliard pul bajetamiz. Shu pulni sarflab biz natija qilishimiz kerak. Boshqa odamlarga ham beramiz. Kim hali bo'lsa buni navizdasi o'zi bilan hammasini. Orol tubi navizda yangilik. Xuddiki bir yangi paydo bo'lgan joy, uni
ekishimiz kerak. Urmiyaga borganmiz mana bolalar bilan. Eronda Urmiyani bizga tajribasini aytib berishdi. O'sha joyda qilgan. O'sha joyda universitet ham ko'tardi. Urmiyani o'zida universitet ham. O'sha uchun biz o'sha joyda tajriba stansiyasi juda ham to'g'ri taklif qilyapti zavodas. Tajriba stansiyasi keyinchalik o'sha joyda muhim 3.5 million gektar yerni monitoring qiladigan bir katta institutsional bir infratuzilma qilishimiz kerak. Kerak bo'lsa o'sha albatta biz xalqaro orol bo'yi markazimiz orqali bunga byudjet pullarini ishlatishdan iroq biz bunga infrastrukturaga pul olamiz. Grantlar bor. Mana Abu Dabi bilan qancha ish qilyapmiz hozir. 5 million dollarlik grant oldik. Sartrepsu grantlarini u yoqqa yo'naltiramiz. Sartrepsu asbob uskunalari keladi. Kichik stansiyalarni u yoqqa qo'yishimiz kerak. Buddiki mana xursand bo'lib ishlaydigan zamon olimlar uchun nimaga? Yangi imkoniyat. Yangi xuddi bir joyga boshqa vali xuddi boshqa planetaga borgandek, mana boringlar. Boshqa planetaga borib qolgandek. Olimlar ham shunaqa yondashuv qildi. Muhit o'zgardi-da. Oldin olimlarni ochiq etish kerak, shu grant yutvasam degan yondashuv bo'ladi. Hozir naqa emas. Bor bagajimmi? Topgan shuncha yillar davomida topgan ilmimni natijasini shu hududga qilishim kerak ekan degan narsani chuqur qalban anglatdi. Chunki haqiqatdan Orol bo'yida muammo, bu global muammoga aylangan. Shunaqa yondashyapsiz, yaxshi narsa. Menga kim aytib berdi? Siz aytib berdingizmi yo Jahonning ismida yo'q. Hattoki Ali Qisik xusham yemapti, bo'kmapti ham shuncha suv. Bug'doyni yemagan, o'sha yerga sepilgan 2 oy bo'lib sepilgan ekan. Lekin shuncha yog'ir yog'di, nima bo'lmagan? Nima bo'lmagan? Qanday turgan, o'shanda turdi. Sana yog'ingarchilik bo'lmagan, nima pishmagan. Mana shunaqa sharoitda hozir nima ekanmiz? Nima ekanmiz degan savolni oldimizga qo'yib, agar o'sha joyda yursak, mashhur bilan, sharoit bilan, mana davlatimizga mehmat rahmat. Bunaqa imkoniyatni bizga prezidentimiz mana beryaptilar. Shu imkoniyatdan foydalanib o'sha yerda yursak ish chiqar. Ish chiqaram o'sha yerda. Bo'lmagan ishni o'zi yo'q, ilmni olib kelamiz. Mana hozir juda ko'p chet eldan olib keldik urug'larni. U ham o'z yo'li bilan yetkazadi, to'g'rimi? Hozir Dubaydan o'simliklar keldi. Bir nechta o'simliklar. Iron keldi. Irondan keldi, urug'lar keldi. Shuning uchun o'ta daraja kelajakda agarda yaxshi ish yo'lga qo'yiladigan bo'lsa, yangi plantatsiyani qo'shamiz. Dan daromadga o'tishdan. Biz o'zida daromadga chiqadigan borganda ijtimoiy paket bo'yicha ham anaqani Orolbo'y innovatsiya markaziga tavsiya berdik, ya'ni qo'shimcha vazifa. Mana tek o'zikda ko'rgansiz, tajriba uchastkasi bor. Magardan ham chetda turibdi. Ular yana 80 gektar, 100 gektar kengaytirdi joyni. Lekin o'sha Orol Mo'ynoq va Orolbo'y hududida aholini o'zi xonadonda yashaydiganlarni o'sha ko'cha ekishga bo'lgan munosabatini, madaniyatini o'zgartirish kerak ekan. Ularga aytdim, ko'chat mashta yetishtiringlar. O'sha xonadondagi sho'r tuproqqa mos ko'chatlar kerak bo'lsa tekinga beringlar. 10 ta ekib ko'karib tursa qo'shnisi qayta oling deb, men ham olaman deb sekin-sekin sotib olib, minimal qiymatda qilib, yo'lni yuzi ham yashil o'tiradi bir 3-4 yilda shunga olib chiqsa bo'ladi qo'shimcha. Vazifa agar shuni zimmasiga olib qilaman desa, yo'q, o'zi har bir aliga aytaylik, mana shu 7-4 milliard pul olayotgan har bir loyihachilar qachon bo'ynoqqa qarab yuradi-yu? Aloqa xonadonlar bilan, aholi punktlari bilan ko'chat ekib berishimiz kerak. Biz borib, olimlar borib ekmasak, ular ekmaydi. O'zmaydi deb qo'rqatdi, qo'rqadi. Shuning uchun mayli bu yaxshi fikr. Keyinchalik mana hozir loyihani birinchi etapda tasdiqlaylik. Ikkinchi etapda buni demak, qanaqadir sotsial qismlarini ham o'ylab ko'ramiz shu xonadonlar bilan. Bu juda ham yaxshi tashabbus bo'ladi. Nimaga? Agar olim shuni o'zi ekib bersa, o'zi yo'lini ko'rsatsa, o'qitsa, baribir Mo'ynoqqa kelishga to'g'ri keladi. 65 kilometrda zerikmab ketadi. Hamma yoq cho'lda endi. Hech bir haligi o'shanda ekib qo'yibki, balki kelganda o'sha xonadonlarga biriktirilib, xonadonlar bilan birga yashab, kerak bo'lsa, o'sha joyda xonadonlarda shu yashil makonni targ'ibotini qo'yishimiz kerak. Boshqa savollar bormi? Anaqa bor, jihati bor, shuni aytdik. Biz o'sha tanlovimiz bitta yo'nalishda qishloq xo'jaligi ekinlarini o'sha Orolbo'y hududiga qayta joylashtirish bo'yicha asoslangan takliflar berish bor edi. Shundan bittasi bu Orolbo'yda kuzgi bug'doy qish sovuq kelib hisobiga kuzgi bug'doy o'lib ketayotgan ekan. Shuna holatda ko'paygan. Shundan bittasi genetika o'simliklar eksperimental biologiyasidan topshirilgan Orolbo'y hududida bahorgi bug'doy navlarini yetishtirish yo'lga qo'yish loyihasi bu Qulmamatov va Abdulla Husayn
biz tavsiya berdik, bu loyiha endi kuzgi eko mavsum bilan bog'liq bo'lgancha 1-sentabrda moralashtirishdi. Bitta shu joy bor. Ha. Bu yo, bor ular ham shu joyga moslashaversin. Agar bunaqa bo'lsa, xo'p, bugun men o'ylayman, ular borib moslashsin. Shu joyda eksin, hali bug'doy ekishga ham tayyorgarlik qilish kerak. Joy tayyorlash kerak albatta. Shu birinchi oylarga kamroq mablag' ekadigan paytga rasxodi qattiqroq bo'ladi, dinamika qilishadi. O'zlariga qo'yib beraylik. Qanaqa xil bo'ladi? Borsa, masalan, sentyabrda borsa, ulgurmaydi. To u havosini o'rganib shu joydagi balki borib shu effektivroq ekadi bug'doy. Joy topadi, ko'radi, tuproqni analiz qiladi. Ungacha tuproqlarni analiz qilish imkoniyati bor. Hozir ekdisak, ekadiganlarga og'ir. Hali analiz qilish imkoniyati yo'q. O'tib ketyapti. Ular borguncha juda ko'p ishi bor. Menimcha o'ylayman, hozir finansiyani berib, olimlarga pul bersak, shunga qarab harakat bo'ladi. O'tib bitta taklif bordi, mana loyihani brendingda, ya'ni bug'doyni ustekib o'sha iyun oylarini yig'ishtirib olib, ya'ni hisobotga hamma natijani oxirgi natijani ko'rsatib berish anaqasida taklif shunday chiqdiki, sal suratgan bo'lsak, natija bilan chiqardi. Bo'lmasa, moliyalashtirsiz, moliyalashtirishni so'z beramiz. Baribir yo'q, baribir olim bu yoqqa borish uchun o'rganish uchun kerak bo'ladi. Hozir ko'ringlar, agar bug'doy boshoqlab chizildi, o'sib turadigan bo'lsa, biz cho'zib beramiz. Yaqinlab olish uchun o'rvalni shuna cho'zib beramiz. Lekin o'sha kunlarga yetkizib, o'sha joyda bug'doy shuna qilib natija beradigan, men o'ylayman, birinchidan hozir bug'doy chiqarib olishimiz qiyin bo'ladi. Ikkinchidan, agar chiqishga ular topsa, biz uni cho'zib beramiz va uni davom ettiramiz, o'zimiz ekib beramiz va orqasidan o'shaning uchun menimcha unaqa qilganda xavotir bo'lgan yo'q. Keyin buni hammasini davom ettirib beramiz. Faqat menda bitta xavotir bor, hammasi o'sin. Hammasi o'sin. Ya bu hayvon qani? Qaysi hayvonni olib borsak yaxshi bo'ladi? O'sha cho'lda yashaydi. Hayvon bormaguncha u tuproq aylanmaydi u yoq. Yoki albatta g'um tushish kerak, g'umus tushish kerak. Bitta loyiha bor edi, umurtqali hayvonlar bo'yicha edi. Uni biz keyinga qoldirdik chunki metodologiyasi uslublarini ozgina ishlash kerak bo'ldi, bu keyinga qoldi. Yo'q, masalan, mana hamjamiyatimiz ko'rsatyapti, tanlovni to'xtatmaysiz hozir. Tanlovga g'oyalarni ham qabul qilaveramiz, hammasini qabul qilamiz. Mana eng kattasi yer osti sho'rlangan suvlar ko'p. Yer ostida yopiq havzalar qilib, sho'r joyda baliq o'sadi. Baliq yetishtirsa bo'ladi. Nima uchun? Gap uni hammasini o'simlik o'stira olmasligimiz ham mumkin. Shunaqa joy bo'ladi, o'simlik o'stirib bo'lmaydi. Lekin tagida yopiq basseyn qilib, sho'r joyda o'sha dengiz okeanda ko'payadigan baliq bor, masalan. Shuni turlarini olib kelib, o'sha yerda baliqchilikni qilib, zavodini qilib, cho'l o'rtasida qilinish kerak. Krevetka yetishtirish bo'yicha loyiha bor, u ham keyinga qoldi, tayyoramiz. Mayli, agar mana keyingi hozir hammasi o'simlik bo'libdi. Xuddiki o'simlik ekib, u yog'ini hammasini gullatamiz, faqat shunga urg'u bo'lib qoldi. Bu yerda shunaqa yaxshi-yaxshi qilganlar bo'lishi mumkin. Mayda hasharotlar ko'payishi mumkin. Hammasini ko'paytirish kerak bu yerda. Keyin u hasharotlardan baribir mana chigirtka ko'payadigan bo'lsa, u otga o't kerak, lekin chigirtkani unni ishlab chiqarish mumkin. Endi qo'pol qilib aytayapman. Lekin mana o'sha okeanlarda o'sa degan baliqlar bor, sho'r havzalarda. Bu bir. Ikkinchidan, orol bo'yi deganda suv masalasi. Suv masalasi, masalan, nima uchun Ramitonda qilamiz degan narsani olib borsa bo'lmaydi? To есть Ramitonda deyman, nishonda, nishon ham sho'r, hamma yo'q. Ramitonda biz filtrlar chiqaryapmiz, osmos filtrlari. Bu yerda hayvon ko'payish uchun, quyon paydo bo'lish uchun suv kerakmi? Suv kerak. Buning uchun, demak, qaysidir joylarda ularga ham suv kerak. Mana shu ekinlarni ekish uchun suv kerak. Hozir mana suvga umuman urg'u berilmagan. Suv yo'q. Suv bo'lmasa bunaqa qanaqa qilib ekamiz? Bitta pastaga bitta bor, suv bor. Bu tubida. Kelish kerakmi? Yo'q, suv chiqarilgan. Yo'q, kelish. Uloqqa tashib kelish kerakmi? Bitta joyda bu yo'q, buni biz o'zimiz tashib chiqib ko'ramiz. Biroq yo'q, hech bo'lmasa men bular bilan gaplashdim, o'sha skvajna qilib beradigan bo'lsa. Tashib kelish kerak, faqat xazisan sho'r suv chiqadi. Yo'q, ketib qolmaydi uzoq. O'shaning uchun hozir mana Ramitondagi reverse osmos kompaniyamizga Navoiydagiga topshiriq qilishimiz kerak. Surishni biz o'sha qovoq suv chiqarishimiz kerak. 10 ta 15 ta tochkadan suv chiqarishimiz kerak, hayvonlar ko'payish kerak yo'q. Tabiat ham ko'payadi.
Lekin hayvonlarni ham ko'paytirmasak bo'lmaydi. Manfaat olib kelishimiz uchun o'sha ekologik tizimni, ekologik tizimni barqarorlashtirishimiz kerak edi. Nimaga zoologlar bu yerda ishlamayapti degan savol. Ana biz o'sha masalada bosh qotirib gaplashdik. Birinchi suv chiqadigan tochkasi 350 metr ekan. Keyingi chiqadigan tochkasi 650 metr. 650 metr provoy ustanovka yetib borishi. Yo'q, bizlarni startapchimizga shuncha foyda bo'yotgan, foydaga chiqqan odam qilib bermas ekan. Bitta qasdi. İkincidan baribir anu reverse sourcemiz ham aytish kerak. Bunga ham foyda berdi. Hech bo'lmasa davlat mana shu ilmiy tadqiqotlarimizga xizmat qilib bersin. O'shani qilib xizmat qilinglar dedim men sizlarga. Xizmat korxonasini tuzing dedim nishonga. Yo'q, nishonda u nishonda qilmoqchi. Tadbirkor topish kerak. Xizmat korxonasini qilishimiz kerak. Biz hozir bu tarafini o'ylashimiz kerak. Keyin bunga o'sha joyga o'ziga startap beringlar, tekinga qasib bersin. Aziz ishlayaptiku, maziga topshiruv berdim. O'sha 1200 metr qazidigan germanskiy apparatlarni olib kelib, bu joyga qo'yishimiz kerak. Agar biz 3 million gektar yer qilamiz desak, shu ozgina algindan kechib qilishimiz kerak. Albatta bu yerda hozir hech kim pul to'lamaydi. U yer bo'mbo'sh. Hozir qo'ynimizga olishimiz kerak. Lekin ertaga manfaat bo'ladigan bo'lsa odam boradi yo'qmi? Bu mana davlatimiz rahbari o'shanda aytdilar, hali bu joyga talash bo'ladi. Biz uni talash bo'lishi uchun sharoit qilishimiz kerak. Shuning uchun tanlov yopmaslik kerak. Hozir tanlovni boshqatdan balki kuchaytirib, mana endi o'simligimiz 17 ta o'simlik bor. 17 ta alohida institutlar, ilmiy guruhlar o'simlik bo'yicha ishlayapti. O'simlik albatta birinchi narsa, lekin suv masalasi, hayvonot olami masalasi. O'sha joyda yoki o'sha joyda nima ishlab chiqarish qo'ysa bo'ladi. Masalan, men o'ylayman, anu qora pashani, artimiy ham bitta narsa, lekin qora pashani o'stirib, shu joyda konteynerlar qo'yib, zavodlarni qilib hayot olib borishimiz kerak, deb aytdi. Infratuzilma borish kerak. Ana Vengriyani aytuvdim. Olib kelinglar deb Toshkentdagi ana Nukusga aytuvdik, ana sen olib keldingmi Nukusga? Davra xonishish. Bu bo'ldi ana qora pashamiz. Askar, qora askar. Qora pashani olib keldik, biz bor bizda qora pash. Borligi nima qilaman? Shu joyda umuman o'simlik o'smaydigan joyda o'shalarni o'stirsa bo'ladi. O'sha joyda sen agar qora pashidan yem chiqaradigan variant qilsang, yem bo'lsa shu joyda, masalan, o'nda qo'y boqsa yoki o'nda qoramol boqsa ham, u ham sekin-sekin kirib ketadi. Bu yerda yem yo'q. Ertaga barini o'zgartirib o'stirganimizdan keyin biomassa paydo bo'ladi. Qoramollar borishimiz kerak, lekin bu biomassa qanaqa? O'shaning uchun hozir bu yerda chorvachilik xo'jaliklari, quyon, yana nima, tovuq, o'rdak, yana qaysidir qushlar, baliqchilik, hammasini o'ylashimiz kerak. Ana javoblarni bergan bolamiz zo'r bola o'zi yaxshi biladi. Hozir mana Nukusda qilyapti, Nukus tumanida. U bilan gaplashish kerakda, chet eldan olib kelib shu yopiq havza qilish kerak. Sartrepsi proyektlarida shunaqa narsalar bor. Suv tozalaydigan boshqa sartrepsi pullarini mana sanga chiqarib yubordik. Sartrepsi chaqirib olib hammasini koordinatsiya qildirish kerak. Manda bitta shu, endi nima qilib o'tiring? Algi yo'q. Rahmatchi, ruxsat bersangiz, taklif bor edi. Biz masalan o'sha yerda ham ko'tardik. Bir martalik tuzilgan ilmiy texnik kengashimiz mana shu ko'rib chiqilgan loyihalarni ko'rgandan keyin bu ishlarni doimiy monitoringini amalga oshirish uchun shulardan iborat muvofiqlashtiruvchi kengash tashkil etsakdi. Har oyda mana shu loyiha rahbarlarini ham olib kelgan loyiha rahbarlarining ishlarini a'zo sifatida qabul qilib, kengashda qanday ketayotgan va bir-biri bilan aloqalarni yo'lga qo'yish uchun koordinatsion savet sifatida shakllantirish reja qilinadi. Agar hayot ruxsat bersa mana shu narsani ham. Bilinglar, hech qanaqa qarshilik yo'qmi? Yaxshi taklif. Protokolga qo'shib yuboringlar bugungi bayon bilan hayot qarorini tasdiqlaymiz. Marhamat, ovozni qo'ysak bo'ladi, bo'lmasa shu 17 ta loyihani monitoringini tushuntirdim. Mana hamjamiyatda videolarimiz turadi.
jurnalistlarimizdan ham iltimos qilamiz, bizga mana yordam berishsa, qachon kimning yo'li Orol bo'yiga uchadigan bo'lsa, shu loyihalarni taqdiri bilan bir qiziqsa, ham biz monitoring qilamiz, ham endi jamiyat kuzatadi. Jamiyat kuzatadi. O'shaning uchun o'zimizni press službadan ham iltimos qilamiz, o'sha hammaga bugun nazoratga tushdi. Bugun pul beryapmiz, hamma nazoratga tushdi bo'ladi. Oldin taklif berdik, har bir loyiha bajarilgan joyga GPS o'rnatib Toshkentdan turib ham kuzatib turish imkoniyatini qilyapmiz. Harakatlar GPSda monitoring bo'ladi. Ertaga qolib ketmaydi. O'shatga borsak ish bo'ladi. Bormasak ish bo'lmaydi. O'shaning uchun hamma o'sha laboratoriya unikal laboratoriyadan foydalanish kerak. Mayli, ishqil hammasi xayrli bo'lsin. Bo'lmasa ovozga qo'ysak tasdiqlab qo'yaylik mashin. Marhamat. Bir ovozdan qarshilar, betaraflar yo'q. Endi hududiy boshqarmalarimizga. Hamma hududiy boshqarmalarimiz qatnashyaptimi yo'qmi? Hamma shaharda. Da, mana bugungi qarorlar bo'yicha berasizlar. O'sha joyda hududiy boshqarmalar o'zida nima bo'lsa taklifini bersin. Ehtiyoj bo'yicha mana hammasini qanaqa urug' bo'lishidan qat'i nazar bizga berib yuborsa, masalan, Andijonda zo'r tuzgich deydigan arg'ilar bor. Amarantlar bor. Ulug'norda qilingan amaranti, bu cho'ram yomon qora cho'r, ulug'nor cho'r. To'g'rimi? Abdurashid. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tushunarli. Amaranta boshqa yana o'simliklar bor, bular hammasi o'rganib chiqdi. Yo'q, yuborish orqali ko'ramiz. Onorlar bor, ana quvadi. Quvani cho'ri ham juda yomon. Assalomu alaykum. Xabar qildik. O'sha qo'ynoq hududiga aholiga ekib berish. Sal qanaqasi? Shuni aytyapman-da, o'sha xonadonlarga ekib bersak, bunaqa narsani xonadonlarga ekish kerak. Aholi o'zi ham sal harakat boshlaydi-da, ko'k ramzon ishga hududda. Hammasini kompleks qarashimiz kerak. Hududiy boshqarmalarimiz bitta dastur qiladi. Mana hozir yozib keting, hududiy boshqarmalarimiz o'sha joydagi ilmiy salohiyatni yana ko'tarish kerak. Hozir bu Toshkentdagi salohiyat bu hammasi. 17 ta hududlardan salohiyat bormayapti yo'qda. Orolni ekaman degan odam bormi? Hududlardagi universitetlar, hududlardagi, masalan, Farg'onadagi Yigitlardan mancha xursandman, Farg'ona politexnika. Nishonga borib, ishlab chiqarish qilyapti. To'g'rimi? O'zimiz olib ketdik, ularni taklif berdi. Shunaqalar ham bor-da, demak, bemalol Orolga ham shunaqangi bir reshiklarda faqat Guliston, Sirdaryo, Buxoro bordi. Yaxshi natijalarni olib boryapti. Qolgani ham o'zini hamma olimlarini yig'ish kerak-da. Viloyat olimlarini yig'ib, biz ham bir narsa hech bo'lmasa bitta loyiha qilish kerak. O'sha joyga. Andijon tajribasi alohida, Farg'onaning alohida, Namanganliklar alohida. Hamma bittadan borsa yana ko'payadi. Biz u yerda massa bo'lamiz keyin. U yerda keyin raqobat bo'ladi. Hududlarni ham juda ham zo'r olimlarimiz bor. Balki hududlardagilar yaxshiroq tushunadi-yam. Problemasini hamma joyda qurilish, suv, boshqalar bor. Mana viloyat hokim viloyatlar biriktirilganda biz ham barcha hududlarni alohida nimalarga biriktirsak. Yo, o'shuncha taklif tayyorlasin. Hozir unaqa biriktirib qo'yib, bari qilmaylik. Oldin taklifini ko'rib chiqaylik. Pul beramiz, shu sizlar taklif bilan kelsanglar. Men Orol bo'yiga ketdim. 10 ta olimim bilan Orol bo'yida mana o'zim palatkasini qilib beraman, yashaydi shu joydan Andijondan borib. Pulini bersangiz bo'ldi desa, borib bir ekspeditsiya qilsin. Odamlar bilasizlarmi, tuzi muz ichida yotib ishlaydi. Yevropaliklar bu Antarktikaga borib oladida, muzlarni yorib olib kirib olib, borib hamma o'rganadi. U yerda biologiyani o'rganadigan juda ko'p ishi bor. Hayot o'sha yerda endi sekin chiqyapti, hayot paydo bo'lyapti. Agar yaxshi olim bo'ladigan bo'lsa, mana shu Zinoy Bogdanovich u yerda yuradi. U o'sha joyni kuzatib yuradi. U kelmaydi. Kelmaydi shu joyda shuncha ish qilgan. Juda ham zo'r texnologiya qilgan. Biz unga 2-3 ta proyekt ham berdik, lekin u proyekt ham bir paytda bor yotgan shu joyda Orolda. Nimaga? U biladi, bunaqangi unikal sharoit faqat O'zbekistonda bor. O'shaning uchun prezidentimiz aytdilarki, bu ofatni vazmojlikka aylantiramiz. Ofatni imkoniyatga aylantiramiz. Imkoniyat shu joyda turibdi. Bunaqangi laboratoriyani 1000 simulyatsiya qilsangiz ham qilib bera olasiz. Kimdir Marsga uchadi. Pul sarflab borib tadqiqot qilib kelaman. Bu Marsga uchish. Biz mana yonimizda Orol qumga tushishimiz kerak borib tadqiqot qilish uchun. O'rganishimiz kerak o'sha tadqiqot. O'sha joyda o'rganishimiz kerak. Palimerchilar, mana tuzi ko'chmaydigan, tuzi o'rganadiganlar,
O'sha joydagi sovun zavodi qursa bo'ladi, kimiklar. Bor. Chiqar. Mana bizni boshqarmalarimiz ham. Mana sizlar tushunasizlar. Odamlarga aytmaganingizcha hali aqli kirmaydi, hali yetmaydi. Shu qadar sulfat tuzlari ko'p. Bemalol agar to'g'ri uni tozalash qiyindir. Tozalash qiyindir, lekin baribir vazifangiz bor-da bu yerda. O'simlik eka olmagan joylarimizni mana shunaqa zavodlar bilan to'ldirishimiz kerak. Vaqtim o'sha kimyosini yig'ib, preparatni qilib, shu bilan tuzlab kimyodan. Albatta, shunaqa Kimprom ham shunaqa takliflarni ham bergan. Men Kimprom bilan gaplashsam, endi buning uchun ilm kerak-da, uni to'plab olish, uni ko'paytirish. Yo'q, uni kim qilib ko'rmagan. Oldin ko'rsin, balki u kom bo'lsa oson. Kom bo'lsa tuz ishlab chiqarish oson. Yoki sovuq. Qonmasdi u. Hamma joyda bir xil miqdorda sochilib yotibdi. Lekin juda ham qattiq tuz. Mana kimyo yo'nalishida qilishimiz kerak. Akiroq borib, hali tagida ham bir narsalar bordir u. Geologiya yo'nalishida geologlarimiz borib o'tirib olish kerak. Mana geologiya universitetini mana siz kuratori. Darhol borish kerak-da, geologlarga pul beraylik. Konlashish. Yo, bari o'sha to'g'risi gaz chiqishi mumkin, kon ochilishi mumkin, element topilishi mumkin birralgi. O'shandayki paydo bo'ladi. Imkoniyat deganda faqat o'simlik bilan emas, imkoniyat deganda hamma soha bilan borib yopishishimiz kerak. 3.5 million gektar yerni xalqqa xizmat qiladigan qilib berishimiz kerak. Qaysi yo'nalish bo'lsa. Aytayapman, qora pachani o'stirsa bo'ladi. Bemalol. Nimaga? Shu hidi chiqmaydi, o'sha holada bo'ladi, hammasi bo'ladi, lekin bo'p-bo'p qilib o'sha yerdan yemni sotadi. Faqat bu yoqqa ham oziq-ovqat kerak. Oziq-ovqat kerak. Keyin shu joyda infratuzilma qilish uchun biogaz bor. Mana biz Aljonakiga biogaz bo'yicha qurilma mana men juda ham xursandman, urgutdagi biogazimiz. Juda ham zo'r chiqqan xonadonlarda qilinyapti. Bitta biogaz qurilmasini olib borib qo'ysa, bemalol o'sha yerda svetan bo'ladi, qamalasa ham pishadi. Chiqindi bo'ladi-yu, odam yashagandan keyin yo'lda chiqindi paydo bo'ladi. Ha, o'sha biogaz qurilmasini bittasini o'sha yerga borish kerak. Mana o'sha fermada aparatlarda qilingan bo'lsa, o'shanda ham o'rnatib qo'ysa, o'shanda asosiy qo'yish kerak. Ana mana transport texnologiya markazimiz varrak, parrakli shamol generatorini qilgan. O'sha joyga ikkitasini olib borib o'sha yerdan o'rnatishimiz kerak. O'shanda u yerda qanaqadir paydo bo'ladi. O'sha mayda-mayda narsani imkoniyat yo'l joyiga qo'yishimiz kerak edi. Biz o'shani qilaman desa, men pul beraman turinda universitetga. Kim ishlab ketyapti? Mana mashinga o'sha shamol generatorini ham o'rash kerak. U yerda pastyani shamol. Shamol zo'r parlayotibdi aylanib. O'shaga qo'yishimiz kerak ana generatori ham. A bizni tanlovlarimizda bu narsaga mana faqat o'simlik bo'lib qoldi-da hozir. Bunda uski o'simlik bo'lmay qolsa-chi ertaga, o'smasa-chi haqiqatda ya? Nima bo'ladi? O'shuning uchun mana 14 milliardni sarflaymiz. Baribir harakat qilish kerak. Lekin yana sarflashimiz kerak. Kerak bo'lsa, o'sha yoqqa konsentratsiya qilamiz. Shamol generatori o'sha yerga borish kerak. Mana Turinni bolalari mo'ynoqqa o'rnatganini men o'zim ko'rganman. Qirilib shayvat o'zi mo'ynoqda bitta uchastkada. O'shandan to'rttasini o'sha yerga borib, mana xalqaro innovatsiya markazi shularga zakaz berish kerak. Nursulton. Mablag' bo'lmasa biz topamiz, yo'q bo'lsa mablag'ni grant bo'lsa ham olamiz. Ana Abu Dabini fondidan olamiz. Bajaramiz. Ishbilan fondidan olamiz. Ana o'zimizni startupchi bor, saksovlik kelgan mashinasi. To'g'ri. O'sha urug'ga kelgan mashinaga aylantirib, undan foydalanish kerak. Issiq kunlarda olimlar ushalarga aytsanglar, mana pul bor hozir, zakaz qilsa bo'ladi u bolaga. Mana pul beryapmiz. O'z startupchimizga zakaz qilsa, yetadigan mashina qilib beradi, robot. Borib ekib beradi o'sha urug'larini, chekalargacha borib. O'shanda infratuzilmani biz bundan rivojlantiramiz. Hamma yo'q. Moliya ekspertiza ko'rdimi hammasini? Demak, tasdiqlandi, protokolga yozasiz, hamma beqarorga qarshiliklar bo'lmadi. Birinchi masalada boshqa takliflar yo'qmi? Tezda, demak, hamma kuratorlarni aytib qo'ydik, shu ishni tashkillashtirish kerak. Ikkinchi masalaga o'tamiz. Marhamat. Bu loyihalar muhokamasiga o'tamiz. Bu arxitektura qurilish dizayn yo'nalishi bo'yicha loyihamiz. Ikkinchi tur bu tashabbuskor loyihalar tanloviga. O'tiravering. Nuvar texnologiya markazidan Kasima Go'zal Anvarovna rahbarligidagi yuqori samarador betonlar
olish texnologiyasini O'zbekiston sharoitida ishlab chiqish mavzusidagi 2 yillik namuna loyihani ilmiy texnik kengash 950 000 so'm miqdorida moliyalashtirishga tavsiya etgan. Ekspertlar ko'rib chiqib ijobiy baholagan. 80-80 ballar bilan va vazirlik tomonidan moliya ekspertizasi o'tkazilgan. Buning natijasi bo'yicha 1 642 000 so'm miqdorida moliyalashtirish bo'yicha xulosa berilgan. Loyihani vazirlikning sanoat klasterlarini va iqtisodiyot innovatsion rivojlanish boshqarmasi ko'rib chiqib, ayrim xulosalarni bergan, ya'ni bu bugungi kunda qator korxonalarda beton ishlab chiqarayotganligi inobatga olib, loyihani xo'jalik shartnomasi asosida manfaatdor tashkilotlar bilan hamkorlikda amalga oshirish tavsiya etiladi va moliyalashtirishga tavsiya etilmaydi deb xulosa berdi. Yo'lchi ruxsat bersangiz izoh berib o'taman. Mazkur loyihani arxitektura yo'nalishida ko'rilganda loyihani ishtirokchisi NTS raisi ishtirokchi bo'lganliklar tufayli rais o'rinbosari boshchiligida o'tkazilgan. Shuning uchun bugun rais o'rinbosarini taklif qilganmiz. Ibrohim Solihov shu yerda qatnashyapti. Bo'lsa Shaxlovat qurilmalarini bevosita ilg'or texnologiyalar markazining direktori sifatida bugun ovoz berish huquqini vakolatini cheklab tursak bo'ladimi? Ovozga qo'yib qo'yaylik. Bir ovozdan keyingi yerga qo'shib olamiz. Endi bemalol muhokama qilsak bo'ladi. Bu yangi klinker masalasi. Biz ilg'or texnologiyalar markaziga shunaqa klinker qilish bo'yicha beruvdik-a. Endi o'sha narsa farqi nima ekan, kim o'rgandi? Siz aytib beringchi. Ularni to'g'ri. Birinchi migrant bajarilgan. O'sha narsada yuqori markali modifikatsiyalangan sement olingan. Va u sement 500-600 markaga chiqqan. O'zbekistonda unaqa sement ishlab chiqilmagan. Mana bu keyingi bu loyiha keyin o'sha davom. O'sha yuqori markali sementdan yuqori mana samaradorlikka ega bo'lgan beton ishlab chiqaradi. Texnologiyasi ishlab chiqaradi. Bu texnologiya nimaga kerak bizga? Sababi hozir mana juda baland imorat qurildi. O'tgan olib kelayotgan hamma sement chetdan eksport va import. Bundan tashqari mana hozir juda ko'p ko'priklar qurildi. Ko'priklar monolit ko'prik qurilyapti bunga. Yuqori markali anaqa kerak, beton kerak. Bundan tashqari mana hozir xalqaro loyihalar bo'yicha juda ko'p beton yo'llar quriladi. Beton yo'llar uchun ham mana shunda yuqori samaradorlikka ega bo'lgan beton kerak. Yuqori bu yuqori samar 600 lik sement qimmat, to'g'rimi? Hozir mana Andijon tajribasi 200-300 lik markali sement ishlatyapti. Qancha yo'l qimmatga tushib ketmaydimi bu 600 lik markali ishlatsa? U mahalliy yo'llar Mahalliy yo'llar aytdi. Yo'llar bizaniki magistral yo'llar. Avtomagistral. Endi bu texnologiya shundan iboratki, bu birinchidan o'z qimmatga o'xshaydi sement qimmati. Lekin bu hammasi mahalliy material. Super plastikator o'zimiz ishlab chiqaramiz. O'sha kremnioziyum, mikrokremnioziyum o'zimizda. Bu anaqani sanoatga chiqdi hisoblanadi. Shuning uchun bu yerda bu narsa demak, birinchi navbat sal qimmatga o'xshaydi, lekin konstruksiyani hajmi, konstruksiyaga qarshi kichik hisobiga bu iqtisodiy samaraga ega. Eng anaqasi asosiysi buni eksplantatsion sharoitlarga oddiy eksplantatsion sharoit beriladi, ana shu eksplantatsion sharoitga beton yaratiladi. Hozir sizga endi qamaga bu loyiha berganmiz. Sement bor. Tijoratlashtirdimi? Bu nima bo'ldi? Jamoat. Tijoratlashtirilmadi. Endi bu loyiha tijoratlashtirildi. Ishlab chiqarish anaqa beton zavodga berilgan, elektronlar sement bo'yicha anaqa tajriba ishlab chiqarib boshladi. O'shani kelib tushgan mablag'ga qilsangchi. Nima bor ekan? Beton qilish deganda nima? Mana endi biz beton qilish deganda nima tushunamiz? Olamiz sementni, bunga aralashtiramiz, beton bo'ladi. Bu texnologiyada, Endi qanaqa yangi zamonaviy texnologiya bo'lishi mumkin beton qilayotganda? Bu texnologiya shundan iboratki, mana hozirgi beton ishlab chiqarganda sementga sement, vodotsementni aytsak, 0.5.
Va bu texnologiyada esa bu suv qo'shilgan suvni miqdori ham birinchi kam bo'ladi. Suv plastikada hisobiga va mundagi vodosebetlarda shu ilib kerak emas ekan, buni qo'shadi. Bu chiqdi texnikasi narsa. O'zicha shu ilib yotdi. Suvni kam qo'shish hisobiga yuqori mustahkamlikka ega bo'lamiz. Mana bu olinayotgan beton hozir mana ko'p ahamiyat bersanglar yuqoriga ochib qo'yadigan dasturda tashlayapti. Ana shunaqa demak o'shanda bemalol tashish mumkin bo'ladi va tez qotadi. Tez qotganda 7 kunda mustahkamlikni nima deydi asosiy mustahkamlikni oladi. Hamma bilimlaringiz bor deyapman, siz aytasiz 7 kunda qotadi. Hamma bilimlaringiz bor, ilmda qilingan. Faqat shuni aralashtirsa beton bo'ladi. 2 yil aralashtirishga bu so'rayapsizlar. 2 yil. Bunga biz mana klinkerlik 600 lik mana berganmiz. İşletilgen mi? Sement. Sement var, sementimiz var. Sement satır yaptı. Kaçıca satıldı? Sustoriz ulanı var. Şimdi bunu korkana kılıp Yılgar Teknoloji Merkezimiz başladı. Başladı mı? Çastinizde bu sene. Var mı? Çastik bir oran mısın sen? Ali ile de bu kaç? Daçerli mi? Daçerli mi? Yok, bitsin. Lisensiyalar da chetda hisoblanadi. Korxona bo'lib, buni endi o'sha o'zini korxona endi bu sementni sotish uchun qanaqa qilib sotadi sementni? Beton qilib sotadi. Sementni sotadi, beton bo'lsagina shunaqa aytgan joylarga, demak, bu o'zini pul sarflab beton qilib chiqsa bo'lmaydimi? Yoki bu shunchalik vajli narsaki, shuni bermasa bo'lmaydi. Oldin 1.6 milliard sarflovdik. Endi yana 2 yil buni betonni o'rganamiz, degan savol. Mesela bir de soru versem, anıklattırsa gerek şu dersin. Hani beton, yukarı samarkal beton, uzun işletilince olabilir. Seismik yukarı kabartlı binalar, köprükler de talep kılınır. Şimdi ana şu takipli beton alışı, teknolojik yiyicimini kuruluş vazirliği, ana standartta, standart asırsızda tasarlaş gerekiyor. Ana şu tasarlaşta bu ilim uğruna kanat bulan, yani alımına kıldı, teknolojiye yarattı. Kuruluş vazirliği mi? Yani ben etmişim ki beton işler çıkaradıkken zavodlar hamasi çastı. Uşa az etkilerdi aralaşma kılıp yani çastılar da bir mabla sot yaptı. Eğer kimdir beş dakika yukarı nasıl yukarı bugün, arkası yukarı bugün beton işler çıkarıştı tertifke sormasa ve onu tertifke sorulup için reglamentli biz olumlu asosla vermesek biz mahallelaşıp bu muydu? Shuni mana shu prosesni tushuntirib bering, detallizasi. Narsani, demak, bu narsa hammasi o'rganilgandan keyin unga standart yaratiladi. Davlat standart yaratiladi. Ana shu davlat standarti asosida u go'sh standart tasdiqlaydi. Undagi hamma ishlovchilar mana shu standartdan chiqadi. Demak, yuqori samarador betondan olish texnologiyasi O'zbekiston sharoitida qilinadi. Yo'q, O'zbekiston sharoitida yo'q. Bu faqat Amerikani beton institutida shu texnologiya bor. Lekin bizaniki ta'sir qilib qo'ya qolsa bo'lmaydimi? Yo'q-da. Birinchidan ulardan u boshqa narsa. Bitta narsa bizaniki tayyor narsa. Tayyor emas-da bu narsa. Bu tayyor bu texnologiyani rivojlangan davlatda hali ham ishlayapti. Misal aytaman. Siz sog'ingizga. Vaqtda qurilish obyektiga bordimda, quruvchilar sement aralashtirgan ekan, beton tayyorlatgan ekan qo'lda. Aytingchi, qachon beton mustahkam bo'ladi? Savol berdi, oddiy savol berdi. Mustahkamni qanaqa? Ay, sement ko'proq bo'lsa, u teskarimi-ku bu? Naqarot, ana qilib qo'yasiz. Teskari emas, sement ko'p bo'lsa, mustahkam bo'lmaydi. O'zini me'yoriy asos, standart asosda qilish kerak. Bu ana buni bir texnika. Qanday yo'lsa, noto'g'ri bo'lasiz. Ujana chi, standart yaratish uchun qilyapsizlar bu? Yo'q. Texnologiyani yaratish. Texnologiya. Bitta ko'rinishda oddiy yo'qsizlar, mana hozir qaranglar. Hamma uy quradi, beton, tosh materiali, suv materiali, sement deyiladi bu. Yo'q, bitta shu betonni tayyor sement chiqarishni qilib qo'ygan bo'lsak, beton olishga 1 yil, 2 yil sarflanadi, shuncha pul bilan yana. Bu juda ham nima deydi? Yuqori texnologiya yaratiladi. Sement yaratilgan. Yuqori kechirasizlar, mana haligi Surxondaryodagi sement zavodi o'zimiz borib ko'rganmiz. 600 marka chiqaradi. Shu joyda hammasi benidrion.
hamma standartlargacha videoni laboratoriyadan shunda betonni o'lchab beradi. Tayyor qotta klaster. O'zbekistonda demak 600 markali, 600 markali. Biz hozir yetkazib taklif qilayotgan sement ishlab chiqaradi. Chiqaramaydi. Boring siz ana mana klasterga boring. O'zi prezidentimizga sement beton qiladi, yonida beton zavodi ham bor. Agarda shunaqa sement ishlab chiqarilsa, mana hozir qurilayotgan mana bu 56 litrli binodagi sementni chetdan qilmasdi. Chetdan qilmasdi. Biz yo'q bo'lar chiqaramiz. Panajli sementdan bilan farqi bo'ladi. Hozir 600 marka yo 700 marka haqida gap ketadi. Sement. Yo'q, 700 marka. Betonning o'zini markasi, betonning o'zini markasi. Yaratilgan sement 600 mi 700 marka? 600. 500. 600 sementda chiqadi. O'zi tashridog'ida ular bilan o'tirganmi? Sifatni ko'rsa bo'ladi mi yo'q? Beton qilish menga juda ham hali erish tuyulyapti beton qilishga 2 yil. Suv bo'yicha mutaxassis texnologiyasi bor deyapti-ku yangi. Texnologiyasi beton qilishi hamma yil bitish bo'lib ketganda ilmi. Beton qilishi bizdan boshqa odam agar shu dunyo bo'lsa-ki beton qilish o'rganmagan bo'lsa hali bilmadim. Yangi beton qilish texnologiyasi degani yoqmayapti. Bu beton, shunaqa beton bo'ladiki, bu yuqori mustahkamlikka bo'lgan korroziyaga chidamli ximik har xil kimyo anaqalarga chidamli beton bo'ladi. Nima sababdan shunaqa bo'ladi? Shu 600 qo'shsa o'zi shunaqa bo'ladi. Yo'q, unaqa emas. Bizga joy nochimiz, bitta savol bo'ldi, mayli bir savol bering. Buni anaqasi shunday ibodatki, bunga qovaga sement olayotganda qo'shilayotgan dabaqqa boshqa narsa. Mana oldi klinker tayyorlanadi. Klinker tayyorlandi. Klinkerdan keyin maydalashga o'tilganda o'shani barib sement qilib qo'yib qo'ydik. U o'zimiz spetsifikatsiya. Uni birovga berib olsak ham qilaveradi shu betonni demoqchiman-da. Uni aralashtirish, paralashtirish o'zi topiladi. Nimaga qilaman? Butun dunyo qilyapti-yu, butun dunyo. 100 etajli bino quryaptimi kimdir? Quryapti. O'shanga ishlatyaptimi? Ularda shunaqa texnologiya bor. O'shani aytyapman. Yo'q. O'sha bitta chastni kompaniya keladi, sementingiz bo'lsa bo'ldi. Osha o'shani oladi, qiladi. Unga ish ishlarimiz yo'q, uni qarab chiqdi. Texnologiya qilish noto'g'ri. Endi bu yerda vazifa qo'ysangiz hozir. Buni standartga kiritsamiz. Mana beton qilishimiz kerak, standarti yo'q. Qurilish bo'ladi. Uning uchun qurilish vazirligiga borib o'tirib olib, ular bilan kelishib qilamiz. Mana men sizlarga serabitum aytib beraman. Men sizlarga nima uchun bu narsani bilaman? Men serabitum ichidan qaynab chiqib keldim-da, qila olmasdan o'lib ketaydi. Serabitumni ham hamma joy hamma qilib olgan serabitum. Lekin serabitum zavodini qilayotganda hech kim bizga pul bergani yo'q. Tayyor narsa yo'q. Kredit olishimiz. Biz uni qurilish vaziri bilan bosh vazirga topshirib berganlaridan keyin o'tirib standartini qildik hozir. O'shanga biz kredit olib chiqardik. Bu chiqarish narsa emas. Misolda ular ham aytyapti, biz hisob ko'rmaganmiz-ku. Tataristondan olimlar olib keldi qiladiganlar. O'tirdi. O'shalar texnologiyasini ko'rdi, qildi. Nima? Sizlar bitun bo'yicha mana mutaxassisman. Siz boring, chiqarib yotamiz. O'shalar bilan aloqam bor. O'shalar bizlarga menga konsultatsiya keldi. Men sizga. Siz borib qarang, men necha kilometrga yotqizganimni ko'ring, borib qaytib ko'ring mashinani. Umuman olganda, tomdida shunaqa. O'shaning uchun biz buni loyihani ham to'g'ri qilishimiz kerak. O'zimizning markaz, men ichargim yo'q. Men ularni moliyalashtirganim yaxshi, lekin ular to'g'ri ruslovga solishimiz kerak hozir. Va ertaga shunaqa bo'lish kerakki, endi sizning ham fikringizni olishimiz mumkin hozir, hali sifatida. Ochiq-ku endi hozir. Hamma bilan ko'ryapmiz, lekin ovoz bera olmaydi. Fikr bersalar ko'ramiz. Buni hozir beton qilish yo'q desalar noto'g'ri bo'ladi. Betonni qila olmaydi. Bu boshqa masala qo'yilgan bo'lishi kerak-da loyiha. O'sha tarkibni tanlash bor. Tarkibni tanlash bor. Kechirasiz, shuni odamlar qilib bo'lgan deyapman-da. Tarkibni tanlab bo'lganda. Yo'q. Tanlab bo'lgan bu narsalar bor. Bitta zavodlar ishlab chiqarib, yetkazib beryapti. Bu asosiy betonda-da. Biz hozir boshqa masala qo'yishimiz kerak. Bu ilm. Siz aytayotgan hozir hamma ishlayotgan O'zbekistonda betonlar hammasi korroziya stoker emas. Siz-a? Korroziyaga chidamli emas. Siz-a? Keyin shunaqa. Har xil mana masalan hozirgi yo'llarni ko'rsangiz, ko'prikni ko'rsangiz, tezda buzilib ketadi.
imoratlar ham masalan shu joyda qurilsa, voy to'kilib ketadi. Bizda ham karroz ichida. Sizga bu texnologiya shunday yozing. Mana qadar bo'ldi. Bu haligini ham boshiga ham shunday yozing. Karrozga ichidamli. Balo balo yonmaydigan, suvga cho'kmaydigan, havoga uchmaydigan beton qilamiz deb yozib chiqing. Kechirasizmi? Mana bu texnologiyani asl bilan bunaqa sal nomi teparoq boshqacha olib chiqqan bular. Lekin bular oldin eksploatatsion sharoitni oldin topshirib qilib beriladi. Qaysi sharoitda beton ishlash kerak? Shunga asosan beton tarkib ishlatiladi. Qaysi sharoit ishlatiladi? Eksploatatsion sharoitga moslab texnologiya beriladi. To'g'ri to'g'ri mana boshqaramiz kim bergan bo'lsa bizga kuchi beribdi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, buni xo'jalik shartnomasi qilib, o'sha bilan birga qilish kerak, ishlab foydalanuvchi bilan birga qilish kerak, qurilish vazirligi bilan. Yo'q, endi kim uni iste'molchisi? O'sha bilan birga qilish kerak-da, buni agar mana hozir o'zicha qilib qo'ysa, ular ishlatmasa nima bo'ladi? Bu agar siz aytayotgan narsa shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bir qanaqadir standartlar ishlab chiqarib, qurilish kerak ketadigan bo'lsa, standart parallelni qiladigan narsa, texnologiya. Yo'q. Zamanda ismi. Ayting, savolingiz. Biz ko'p chiqamizda masira beton deb aralashtirdik-ku, chera beton 120-90 gradusga uchun nimaga keladi? O'shaning uchun qurilishda xavf hisoblanadi. Bu sement haqiqatan oldingi loyihada ko'p chiqilgan, sementda lekin sementdan beton ishlab chiqarmoqchi. Bunga gap yo'q. Sement mana bilaman, o'shanga pul bergan. Chunki bizlar intensivda bir aniqlashtirmoqchi edik-ki, mana beton bu yuqori sifatli beton deyiladi, bular kishim aytib o'tdi ko'proq oldin paytda bo'lmaganda 19 etajdan yuqori etajda binolarga qo'llaniladi ko'proq. Shuning uchun aytmoqchi, so'ramoqchi edikki, aniqlashtirib so'ramoqchi edikki, mana yuqori etajli binolarda ishlatiladigan bo'lsa agar, shu yerda haqiqatdan mana shu seysmik zonaga kiramiz. Mana shu tomonlarga qanaqadir ilmiy tadqiqot ishlari bo'lib turganmi? Mana shu tomonlarga ixtisosda beriladimi keyinchalik ilmiy tadqiqot bilanda? Mana shu tomonlarni bir hisobga olish qanaqa bo'ladi? Albatta bu betonni boyagi zilzila bardoshligiga kuchaytirib beradi. Bitta yana bitta narsa borki, mana masalan putsiy beton ishlatganda ichida hamma armatura bor-ku, va buni binoda ham ko'pincha armatura bor. Bu beton treshnestoki, ya'ni albatta yoriq paydo bo'lmaydi eksploatatsiya sharoitida. Bu degan so'z ichidagi armatura zanglamaydi. Nima bilasiz? Ha? Mana natijalar bor bu. Men aytayapman. Mana qadam shularni qilib qo'ygan ekansiz. Shular bo'lgan ekan deyapman. Men buni siz ham ilmi qatta desam hammasini aytib berasiz. 7 kunda bunaqa bo'ladi, 5 kunda bunaqa bo'ladi, karvoziga olmaydi. Hammasini qilib qo'ygan ekansizlar deyapman. Bu tayin ekan. Qatta bilasiz buni deyapman dedi. Hozir nimaga pul berayotganimiz men bilmayapman. Boshlang'ich anaqalarda albatta buni biz taklif qilib uchun nimaga shunday aytishimiz kerak. To'g'rimi? Lekin bunaqa aniqlikda aytib bo'lmaydi-da. Demak, bor buralarga. Yo'q. Qilingan ishga pul olyapmizmi degan. Bundan ko'ra biz pul beramiz. Baribiram pul beramiz, lekin uni bizga hech kim pul bermagan u. Yo'q. Oldin so'rab ko'ring. So'rab ko'ring, pul beramiz, so'rab ko'rsangiz. Lekin so'rab ariza oldin lotereya olish kerak, pul bermadi deyishdan oldin, yutuq chiqmadi deyishdan oldin lotereya sotib olish kerak. Keyin chiqmadi desangiz bo'ladi, oldin lotereya sotib olish kerak. Hozir buni agar shunaqalar bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri yo'lga solsak bu yaxshi bo'ladi. Hozir 2 yil bemalol bu yurib, yana beton qilmasdan inshaalloh endi bu markaz bari beramiz, qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Berdik, mana semen bor. Ishlab chiqarishga ketyapti. 500 million bo'lyaptimi yiliga foydasi? Sotuvlari, ishlab chiqarish bo'ldi. Endi buni prямой, mana o'zimiz hammadan talab qilyapmiz. Prямой. Buni direktni bo'lib ketish uchun betonmi mahsulot? Sementni mahsuloti beton, to'g'rimi? Shuni qiladi uchun loyiha hozir bu aniq bo'lib qoldi. Bo'sh loyihada. Boshidan pul boshidan beramiz deyshganida mana sizlar istesda savol berdim. Bu sement uchun qilinadi, beton maqlasini desam, yo'q bu beton boshqacha o'sha tepadagi zdaniyalarga na основе этого цемент. То есть o'zidan yo'qdagi xomashyodan olingan sementdan emas, shu o'shanga bu texnologiya boshqacha deyshganiga amalda biz qo'yib beraman bizga ham. Yo'q, men boshqacha bo'lishi mumkin. Da. Mana birinchidan sement bor, shaffof ko'rinadi. Shuni o'sha tepadagi ishlatmoqchimiz. Maqsadimiz shu tepaga ishlatish.
Demek bunga biz şu tepede işletuvçiler bilan birgelikte hazır eşeğiyle tapışırız. Bu nima qilsin? Semeni chiqaryapti-ku, chang ishlatsin. Tepaga. Buning uchun biz o'shalar bilan shuni moslashtirib, beton qilib, qorib o'shanga ishlatadigan 50-50 yoki ular bilan mayli pulini biz beraylik, lekin o'sha bitta to'rtta beshta quruvchi topib, kompaniya topib, yuz etajli quradiganlar bilan qilib, hamkorlikni o'rnatib, keyin aytishimiz kerak, mana senga qilib beramiz, olasanmi dedi. Mana semenimiz bor. O'zimizni semenimizni qo'shimcha qiymatdan sotamiz. O'zimizni semenimiz bor, chiqyapti-ku. Hozir birovga sotmaymiz chunki ular bilmaydi. Domla aytgandek, buni qanaqa qilishadi deb o'tiribdi hamma. O'shaning uchun biz nima qilamiz? Servisli kompaniya qilamiz-da, o'zimiz ishlab beramiz-da, olib borib beramiz, ular olaveradi. Keyin yonimizdagilarga ham beraveramiz. Olib ber, olaveradi. O'sha nauka yo'qki kompaniya xizmat bo'lish kerak. Bizda endi qo'limizda bor, ruchkamiz bor yozadigan. Endi biz birovga xizmatga qilib maqola yozib berishimiz kerak. Ruchkani qilib qo'ydik. Qanaqa maqola yozishni bilmaymiz deyapsizlar. Ruchka bo'lgandan keyin xohlaganini men yozadi deyapman. Yoza oladi bemalol. Mayli, o'shanga biz O'zbekiston, yangi O'zbekistonga yozadigan servis qilaylik deyapman. Buni o'zgartirish kerak. Bu holatda men 2 yilga pul berib, bunaga hozir mana buni standartni qilsangiz, qolib ketadi. O'sha semen nimaga bunaqa bo'ldi? Qolib ketadi. Yo'q, bo'lmasa biz buni cho'zib o'zi o'sha proyektni cho'zib berishimiz kerak. Mashq qismini ham qilaylik sotish uchun kerak bo'ladi. Yo'q, hozir bu ishlab chiqarib oddiy binolarga, boshqa obyektlarga sotiladi, lekin bunaqa darajadagi betonga alohida texnologiya kerak ekan-da. Bunaqa deyishdim. Это был особый для мостовых, для высоких зданий. O'shani mana hisobatni biz qabul qilyapmiz. O'sha paytda aytish kerak edi. Mashq qismisiz buni tijoratlashtira olmaymiz. Semenni o'zi sotgandan foyda yo'q. Mana qismni qosini pul beringlar, biz 3 oy 4 oyda biz nima qilaylik, qorishmasini desa ma'qul bo'lardi. Hozir bunga alohida parallelizm bilan pul beramiz. Bu mani fikrim. Ma'liga basman. Yana bir marta aytaman. Bu o'zimizni sentrimiz. Men o'sha olimlarimizni ham bilaman. Ey, noqulay haliga qilishimiz ham. Ey, o'zimizga bermaymiz. Biz hammadan so'rayapmizki hozir. Mana bor mahsulot. Sotishimiz uchun nima qilaylik degan savol qo'yish kerak. Bu mahsulotni sotishga yordam beradigan kelmayapti. Bu chala. Chala, aniqlashtiradigan narsa. Mana men quruvchiman-da, Berlin metroga mos qilmoqchiman. Buni odatda bo'lsinmi, o'sha senga chet eldagi standart bo'lsa deganmi, chetda sotib olgan. Buni mana shu natijasini olmoqchiman. Nimasini so'rayman? Qaysi показатель, kriteriy yoki yana nimadir? Qanaqa ajratib olaman? Tadqiqot qanaqa qilib qilar ekan? Shaxolatdan endi mana istardi emas. Sizga ko'p gapirtirsam noto'g'ri bo'ladi. Tadqiqot qanaqa qilib qilmoqchi? Tadqiqot qanaqa? Masalan, tadqiqotni qilish uchun bilmayman, 400 ni olish kerak, 500 ni olish kerak. O'zinikini olish kerak, chet elikini olish kerak, 100 etajlini olish kerak, 80 etajlini olish kerak, 4 etajlini olish kerak. O'shanga qo'yib chiqib, o'shani ko'radimi qanaqadir? O'shani tadqiqot qiladimi? O'lchaydimi? Yo'q. Yana ada qamamiz, etib beshimiz o'rgatdi. Tadqiqot qanaqa? Dizaynli bormi tadqiqot? Bu kap texnologiya bo'ladi, chunki uni har bir tarkibi ishlab chiqiladi, tarkiblarini biz solishtiriladi. Semen qilganda tarkibini qiyin. Samarali topiladi. Bittasiga ohak hisob ko'radi, bittasiga kile hisob ko'radi, bittasiga bilmayman yog'och qipig'ini hisob ko'radi, bittasiga haligi shunaqa qilib qiladimi? Endi Qurbon qilayotganda nimadir eksperiment qilish kerak-da. Xo'p, mayli, semen bor. Endi nima eksperiment qilmoqchi? O'sha joyga bittasiga tuz soladi, bu joyga xlor soladi, bittasiga vanadiy soladi, bittasiga alyuminiy soladi, masalan-da. Shunaqa. Yo'q, o'shani dizayni bormi? Batlan sement bilan qiyosiy tahlil qilib o'rganiladigan betonning anaqasi men batlan sement 500 likmi? Batlan 400. 500 lik ham bormi? 100 lik ham. Boshlanadi o'zi posta. Ha, men Surxondaryoda ko'rganim batlan sement yozib qo'yibdi 500-600 marta. Deyiladi, lekin mana masalan o'sha yo'l qurilishida boshqada ham agar ishlaba sulfatli stoki beton boshqasi chiqarib beramayapti deydi. Reklamasi bor. Seni chiqarib berganini qanaqa isbotlaymiz demoqchiman. O'shaning uchun ana 100 etaj Toshkent City bilan agar shartnomasi bo'lsa edi. Bu joy. Нет, у них есть лаборатория, где нажимы бар. Типа-да сразу она не испытывает же. Ано. И он в этой лаборатории, да? Харфорс. Ано. Делают разные составы с этими, да?
Tasasta kullanan, yedirme tasasta. Kıyamet dizayn kullanan. Da, yazın yapıyor. Tabii ki. O vakti yapıyor. O vakti ki organlar. Nasıl bir tespitten? Ana kare. Yukarı zisikke ege bulgen bitum bile, yukarı zisikke. Bunun içine, demek bu kadar işlep çıkarken teknolojilerde böyle su şümüşerliği ciddi basma. Su böyle. İçilgi alakalı o vakitle ciddi hem kem bile, zis bitum bile. Sen zis için zislik edin. Zislik, sen zislik. İkil kere mi? Evet. İkil kere mi? Demesi ki ikil kere. Bir yılda kılamazsın, 6 ayda kısın. Peki anı sabah ben birine sorup ahırı ahırı ne buladın ben? Ahırı ne buladın? Ahırı ahırı şundan bildik ki bu narsa o şey paralel ravuşta devlet standartları yaratır onun da ilgilenin eksperimenti devlet standartları yaratır kan kim kabul kıladı ki? Standart kim kabul kıladı ki? Kim kim varamız? Bazı bunca hava kullarını koyup onu o standart kim hazırdan kılışmış. Yok paralel oldu. O paralelge pul koyuşmuz kereydi. Bunun ahırında neticesi şuna ibaret ki hazır bitte perikriyit yanı işler çıkartıyoruz böyle. Okey. Yok, onge pul koyuş kereyi hazır. Layıkhan içi de, layıkhan içi de. Layıkhan içi de pul koyulma geldi. Demek ki o şey yaptı. Ayet var. Demek ki o şey yaptı. Hani Koreli içi. Bitte bitti onları attı, filtre onları attı, vibrasit onları attı. Hatta sıradan klimatik kamera alınarken universal spektrometre anladı. Laboratuvarda tarazı anladı. Odamızda var mı? Yok. Var mı? İlgar Teknoloji Merkezi'de mi? Kilimi kamerayı bulayım. Lekin spektrometreler vardı. Bu layıkı bağlı işlemmedi. Spektrometre. Güzel değil mi? Ama nasıl kapatı spektrometre? Evet. Maksadımız ki bana mı yapmıştık? Bizim maksadımız başka çarabı da. Şimdi eğer şu teknolojide işlem çıkması gene bir şey, çetilliliğe bağlanıp kalan bir şey. Yine bu şey, çetilden mutakası çakırarmaz. Yine çetilden bir şey. Mesela şu, askeri... konuşmak geldi, patenti mi geldi, katı durma çıkı vardı. Bunu kayda yok ki, publikasyonlar var mı? Ben doğru, içi getirdi, hemen ne bak yerine. Bu yok. Ben rakamadım. Hangi publikasyonlar kıyamış sahada? Ya, yetişsin. Neyse var, çok otuz gelmez. Şimdi o detaylı içi yıkılır mı onu? Asasik kursu iskenet bir olmaz. Ne mi olamaz? Ne mi olamaz? Ne mi olamaz? Ne mi olamaz? Bir alakası eksploatasyon karakteristikleri yukarı bulacağım bir tane. Mücüdeyem kere. Bana hazır bir bunda haber verseyle bitonlu kubrikle işleşik kere bulandı. 100 yıl. 30 yılda fazla nakit oldu. İşleşik oldu. Bu şey yolla giden mi? Bu şey eksploatasyon karakteristikleri bu tamamen belirten bir tane var. O dünyada kalmaz, anlaşılır. Ama şuna bula diken bu sen, sementimiz tayyar eken. Bu şey diken narsada siz kendi tayyar eken, tahmin halini bularken. Bunu iki yılda oturak mı? İki yıl kara. Altı ayda kılayım. Ben akılamayayım ama ondan sonra cevap veriyorum. Öyle kısımda biz bunu vereyim. Altı ayda kılıp kim biz illa ahır bulan biz Toshkent City'ye yok ki Nukus City'ye satayım. Bunlar bile ki ben çok altı ayı etmedim. Bunlar peki ikiyle, ikiyle. Ben de bunu soru bırakın ya da onlardan. Peki bu nasıl ciddiyem kere teknoloji. Bu aslında şahla oturduk. Böyle uzunuzdaki struktura farkımız yok. Böyle ben loyakaları çıkardık. Loyakalı tükediği birgen loyakaları. Bunu devam ettirişki ihtiyacı buluşmak. Biz hem akıllı buluşmamız gerekti. Çünkü bir yerde şuna yokaça uğraşmamız gerekti. Akıl bile onu kabul kılışmamız gerekti. Rezultat. Akıl bile. Bana başlaka cahide, şimdi bunun ikinci etapı var cahide. Şu etapı git, top finansiyelerine verişmemiz gerekti. Hiç kaçan bu ikili buluş gerekmez. Bu kısa müddetli buluş gerekti. Lekin biz bunu vazifeli koyu verişmemiz gerekti. Hamma bana loyakanı kabul kuvvetkendi. Hamması içki kılışmamız gerekti. Neme buldu o sani ki bugün çıkıp gidelim mi? Cemal'e barış gerekti. Ticaretleştirip gidelim. Yok ki ticaretleştiriş için hala dokumentasyon kıladın mı? Standartını var mı? Kuruluştan mutluluk gelemez mi? Cemal'e barış gerek. Doğu komersyalizasyon. Yok ki mamun koşuyken silahı dünyası var mı? Sizge geliş gerek. Bir şarkı koşu verişiniz gerek. Tokta, bana buna tokta mutlup da. Kaçan tükeye gel. Yarım yıldan beri bana tutup değil. Yarım yıl vakti mutlu etken bunlar. Bu layığa dağıştırken yerler. Biz hazır kolumuzda beton buluş gereği bulardı. Allah kaçan bu satışı
Bunu korxonaga aylantirib, servis qilib biz sotishga chiqishimiz kerak bo'ladi. Yo'q, umuman betonni. Ha, endi eng katta bu bo'lsa продолжение, да? Endi bo'lmasa shunaqalar bo'ladi, mana sementdan foyda ko'ryapti, kommersializatsiya bo'lyapti. Bu qismini o'zi yuzib ketish kerak-da. Ikkinchi tomoni. Mana bu qilib tortib ketish kerak bo'ladi. Ya'ni to'g'ri mana bu shashabuskor loyihasi. NTSga shuni texnologiya yaratishmas, yuqori samarada beton olish uchun texnologik reglament va standart ishlab chiqish deb buni berganda oxirigacha tugaydigan loyiha degan bo'ladi. O'sha joyda ikkinchi to'pa to'g'ri. Ikkinchisi shunaqa bo'lish kerakki, birat ola agar shuni qiladigan bo'lsak, mana oxirigacha oxirgi sepochka endi sirasi kommersializatsiya bo'ladigan qilishimiz kerak. Hozir bundagina meni do kommersializatsiya hali bormaydi kommersializatsiya. Juda qiyin loyiha va savol ko'p loyiha. Juda ham samarasi yuqori loyiha. Samarasi yuqori, lekin yarimchalik o'lik loyiha. Hali komanda tushunayotgani yo'q uni ertaga nima qilaman degan. Hali bular ham 2 yillikda ayni mindset o'tirdi 2 yillikda. Kallastirki shuni sekin qolsak, xudo xolasa 600 700 ligi chiqadi ko'rasiz. Buni bo'lganimiz. Yoki bu sevin o'rniga boshqa Marsabda sintrasi olib keladi. Ilonning Musk boradi, hamma yo'lni o'shanda qilamiz. Barni qaram bo'lib o'tiraveramiz. Tezroq. Tezroq, tezroq buni qilsak, bozorimizga kirsak, o'shanda foyda bo'ladi demoqchiman. Tezroq. Bolalar qo'yib, loyihalar ikkita qilaman deganlar ko'pida. Deb, mamma qilsang tezroq natija chiqarasan. Ha, qilsa bo'ladi, to'g'ri, bir yillikka o'zlari yozdi. Yo'q, hozir bu zamonda hozir bu bunga alternativa boshqa narsa chiqadi. 2 yil. Bo'lmasa, yana bir ijrochilar bilan bir gaplashsangiz, muddat to'g'risida kelsangiz, muddat. Muddat. Qaytarib bersak qilib kelasizmi tushundingizmi buni biz bo'lakka talabimiz standartlarni kirgizib o'sha tarmog'i bularga bog'lab mayli shu pul ketsa ketsin men pulga ham aloqa qotyapman men vaqtiga kunyapman vaqtiga 2 yildan keyin bu qilib qo'ysak-ku shaxlat ko'rinda ketmasa bundan fojia narsa yo'q bundan isparedi bo'lyapti pullarimiz hammasi raspiliyeniya bo'lib ketyapti 2 yildan keyin boshqa mahsulot chiqib qolsa yoki boshqa bir korxona kelib qolsa O'zbekistonga buni direniya uchun bozorimizni egallab olsa tamom egalla olmaymiz bozor. Строительство hozir bum ketyapti. Bum ketyapti. Biz ko'p o'ylamasdik, 2 yilda bo'ladi deb o'ylamasdik hech narsani. Ko'ryapmiz oxirgi yilda 2 oyda bo'lib ketyapti hamma narsa. 2 oyda bo'lib ketyapti. Shuning uchun biz tezroq o'sha uchun mana loyihalarni ham ko'rganda hamma yil mana butun g'alik ko'rinib turibdi. Ichiga kirib tezlashtirish masalasini ko'rishimiz kerak. Mayli pul ketsa ketsin, pulni beramiz. Farqinda emas. Lekin o'sha pulga yarasha ertaga samara beradigan bo'lsa edi. Hozir bu samara bera olmaydi. Yana o'sha yana to'xtaydi. Ertaga qog'oz reglamentda to'xtaymiz. Yana 2 yil reglament qilamiz. Masalan, hozir shu bir yil ichida reglament bo'ladi. Yana bir yil reglament qilamiz. Uni qurilish vazirligi qabul qildi-yu, yoki quruvchilar qabul qildi-yu, uchinchi masalada standart o'tkazam bu problema emas. Bo'lmaymiz. Qaytaraylikda buni bir hali qilaylik. Bitta taklif yoki moliyalashtirib yetyapsizmi shu 2 yil. Siz tushunasiz? Sizga mana qaytaring. Siz qaytarib olaman deyapsizmi yoki moliyalashtirib ber deyapsizmi? Mana agar bad ETS'da rais sifatida ishlayman da, o'sha ijrochilarga gaplashish kerak, ijrochi. Ijrochi bilan albatta ishlayman. Agar hozir siz o'sha ijrochilarning nomidan gaplashyapsiz, bunda to'g'rimi? Siz sport deysiz gaplashyapsiz. Siz ularning kamchiligini ham bilasiz, ba'zisi yashirasiz, ba'zisi aytasiz, ba'zisi ochmab qo'yasiz o'zingiz. O'shanaqa, lekin siz hozir ichingiz jizib, yo'q, men shuni qildiraman, to'g'ri. Shu hayot to'g'ri masalani qo'yapti, men shuni qildirishim kerak ekan degan bo'lsangiz qaytarib oling. Bo'lmasa men buni qo'ymaymanda, moliyalashtirish, moliyalashtirmaslik ikkitasini ovozga qo'yaman. Moliyalashtirib yuborsam, ertaga muammo bo'ladi. Mana shuncha yilgindan keyin. Moliyalashtirib bermasam, yana muammo bo'ladi. Chunki odamni ishlash kerak, sement chiqarib qo'ygan. Agar buni to'g'rilab, oyoqqa qo'yib beraman, patinka oyog'iga qo'lqopni kiygizib yuboraman desangiz, bu hozir yalang'ochda, yalang'oyoq. Bo'lsa mana qilinglar, boshqadan ko'rib yana taklif qilib beraman. Bo'lmasa shu bitta taklif qo'ysam yaxshi bo'ladi, qaytarib beraylik. 10 kun muddatda ko'rib berasizmi?
10 kun muddatda chaqirasiz ijrochilarni. Asbob-uskunani boshqatdan ko'rasiz. Iloji bo'lsa yuqori texnologiya markaziga yangi asboblarni olish kerak. Borlarni olmas kerak. Asosiy asbob emas, faqat xomashyo. Просто видимо, если вам bilaman, albatta bizga yordam. Shularni qarash kerak. Savol kuni o'zingiz ham u yerda bir absurdni qildirtirasiz. Shu nima deydi? Savol beradigan qilaylik shularni hammasini. Qancha vaqtimiz kelsa ketar, shu qilamiz hammasini shu bilan. Marhamat, ovozga qo'yamizda, bo'lmasa. Yo'q, bitirdi masalan. Boshqa anaqada baravar sizlarga qanday sfera bitim boshladingiz gapni. Qozondiklar keldingiz, o'zingiz. Bizlar yerda transport universiteti, bizlar 2 yil avval sfera bitimni ishimiz. Lekin birortasi yana kimdir ikkita loyiha bajarmoqchi deganlar. Nima bo'lsa vazirlik pul berdi. Lekin bittasi pul bermagan chiqasi. Kreditga qilyapmiz. Kreditga qilyapmiz. Siz ulug chastina qilyapsiz. Prezidentimiz bor, Yashnobodda prezidentimiz bor. O'sha hamkorligi bor. O'xshamadi chinozda, qila olmadik. Undan keyin men Namanganda muhandislik institutida olimlar bilan qilib, u yerdan texnologiyani qilib, hozir katta zavodini kreditga qilib berdim. 180 ming tonna yilga chiqaradi. Hozir mashkunda 4.5 ming tonna chiqaryapmiz. Serik. 4.5 ming tonna chiqaryapti. Hali ichiga to'la tushgani yo'q. Oyda. Agar siz u yoqqa qo'shilib yangilayman, hali abdi qilamiz, tabriklay qilamiz. Texnologiyasi ham hammasi gotov emas, hammasi. Lekin chiqaryapmiz. Chiqaryapmiz. Shu ishlayapsiz. Siz ham parallel ishlayapsiz, grantda bo'lyapsiz, deb qo'yapsiz. Yo, borib shularga soting. Bizlar anaqa qaroqdir, bizlar. Eng seri bitimi anaqasi chiqarayotganda hidi chiqadi. Katalizator bor, yo'qotadi. Hid beradi. Agar mana biz 1 kilometrga yopishtirib qo'ydik Navbahorda. Uzatgan, tayyorlayotganda. Tayyorlayotganda katalizator qo'shdi. Tayyorlayotgan ketishmaydimi? Ha, tayyorlayotgan ketishmaydi. Shuncha tomga bor, tomga borganmiz. Yo qo'shadi. Ish yo anaqani. Seni bitim buni nech foiz? Yo, yo, na u xabar. Foiz katalizator. Yo katalizator bor. Serani o'z nech foiz? 50-50 qo'shadi. 50-50. 50-50 qo'shadi. Ich barobar o'zlashtirdi. Hozir mana bir oydan beri turibdi. Yotqizilgan yoniga oddiy bitim bilan yotqizib qo'yibmiz. Ekos soshtirib monitoring qilyapti. Sertifikatsiyadan o'tkazyapmiz. Sertifikat olishimiz bilan katta miqdorda chiqara boshlaymiz. Lekin baribir yoniga shunaqa zavodni kengaytirishimiz kerak. Chunki bizda hozir beton bilan yo'l qilishimizcha qiyin, qimmat. Tezroq arzon bir yo'llarni topishimiz kerak. Lekin u hozir bilmadi, ularga qo'yotganlar Namanganda bo'lsa, Namanganda asfalt bo'yicha tumanda qo'yapti. Lekin bu asfalt bo'yicha mutaxassislar bormi? Var. Suruvchilar bilan birga katta kompaniya. Avto yo'l bilan. Bo'lmasa yo'l yotqizilmasdi. O'zini hamma infrastrukturasi bor odamlar bilan qilyapmiz. O'zi. Hamma infrastrukturasi bor. Katta-katta aliyalar loyihalarni bajaradi. Biz Yashnobodda prezentatsiyasini qilyapmiz. Buni sertifikatsiyalarni qildirganmiz laboratoriyada. Laboratoriyadan hozir chiqardik, endi katta partiyani endi sertifikatsiya qildiryapmiz. A bizga u sizga o'xshagan odam kerak, chunki baribir ishlayman desiz, orali qilamiz. Ishlash kerak, u mana ham o'ylayman, hali kengaytirishimiz kerak. Yashnobodga bir olib qo'yamiz. Biz borib ko'ramiz, bilasanmi? Yaxshi bo'ladi. Yo'q, oson emas ekan lekin. Shunday qiyin narsa. Lekin 50-50 chiqarish juda qiyin. Da? 50-50 chiqarish. Bo'lmasa o'zini qoplamaydi, 50-50. Qimmat, bitum qimmat. Ha, endi shuning uchun 50-50. Mayli, keyin gaplashamiz. Rahmat. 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 Urgay amaliy tibbiyot markazidan Nazir Feriz Gafurovich rahbarligidagi O'zbekistonda jigarning qarindosh transplantatsiyasi dasturini rivojlantirish texnologiya ishlab chiqish mavzusidagi 2 yillik amaliy loyihani ilmiy texnik kengash 1 milliard so'm miqdorida moliyalashtirishga tavsiya etgan.
ekspertlar bahosi ijobi 78.91. Vazirlik tomonidan moliya ekspertizasi o'tkazilgan. Uni yakunlab bo'lish 1.913 million so'm umumiy moliyalash bo'yicha xulosa berilgan. Loyihani vazirlikning inson kapital rivojlantirish boshqarmasi ko'rib chiqib, ijobiy baholagan. Buni bir kun ko'rmadikmi oldin? Yangi loyiha. Bu algi deyxana ko'pdi. Chigardagi. Marhaba, Zamira Yusupovna, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Хурматли Ибрахим Юрчевич, вот этот данный проект, вы знаете, что с 2017 года вышло постановление о трансплантации печени у родственников и бринча операция 2018 yılда қилинган. Хозир бу юналиш олдида жуда катта муаммолар турибди. Мана буларни асосий қиладиган иши Ўзбекистон миқёсида, регионлар миқёсида жигар циррозининг Но структура заболеваемости они изучают и определяют, составляют регистр и подготовка к трансплантации. Кимге канака мукьёзда оператив муаладжалар кылыныш кераклигини планировать кылады. Булар мана ошо жигар циррозу, если сравнить по данным ВОЗ, оказывается, в Узбекистане смертность от цирроза печени 62-та, har 100 mingga 62-та kishini tashkil qilar ekan. Если сравнить с другими странами, в Кувейте 2,7 человек, в Америке это составляет 15 человек, в России 48, а в Узбекистане эта цифра очень большая. Поэтому перед этим направлением стоят очень большие задачи. Они хотят разработать национальный регистр, то есть они изучают все пары донор-реципиент, бутун республика бойынша нечте цирроз печени бар, шуларны кайсы, канча мукдары трансплантацияга мухтажлигини изучать кылады. Бу биринчи вазифа коюшкан. И вторая у них задача совершенствование и оптимизация способов оперативного, оперативного вмешательства. То есть кому-то они полностью заменяют печень, кому-то они часть печени трансплантируют. То есть вот это определяет заранее на основании этого регистра объем оперативного вмешательства. Затем они разрабатывают унифицированные протоколы диагностики у родственников и, вот, и самих больных. То есть разработка унифицированных протоколов, на основании которого они будут работать. И национальные программы развития по трансплантологии печени. Это основные задачи. То есть это НДБУ, это поехали в Келяткен направлении Узбекистанда. У Лерда Джудаката команда, Борбу команда Германия, да, Россия, да, Турция, да, tayyorlangan mutaxassislar mavjud, juda katta maktab bor. Bu operatsiyalar endi mana 20dan ortiq operatsiyalar amalga oshirilgan. O'sha uchun ularning oldida juda katta vazifalar bor. Shu grant miqdorida bular o'ziga kerakli oborudovaniyalarni ham olishni mo'ljallashgan. Shu asosiy vazifasi shu bu anaqa proyektni. Mana 2 milliard beramiz. Nechta kasalni qabul qilishadi? Yo bunaqa zadachi yo'qmi? Tekinga Qaysi? Nechta kasalni tekinga operatsiya qilishadi shu grant loyiha doirasida? Bittami, 10tami, 5tami? Yoki bunaqa zadachi qo'yilmaydimi? Yo, mana shu grant loyihasida mana transplantatsiya bo'yicha, transplantatsiya masalasi bo'yicha bu hamma bemorlar davlat tomonidan grant Я хозер, они хотят создать реестр. У нас вообще проблема гепатитов и цирроза печени очень актуальна. У нас цирроз развивается за счет вирусной этиологии и невирусной гепатиты. Я хозер, мы хотим, чтобы в республике наши гепатиты были, циррозы мои будут, меморланы, реестр на колеб, и предполагаемый прецепент донора топа, чтобы она хочет, и диагностика. Например, есть методы, когда идет пересадка полностью печени самого органа, есть частично, и вот они будут разрабатывать диагностические методы
квартиры для того, чтобы либо полностью, либо аналог хочет адрес страды. Сейчас у нас разрешается именно между родственниками. Ну, вообще, лохода, все пациенты, которые идут, они всегда все делаются в процессе именно лохода, тикинга. Просто это очень дорогостоящая же операция. Поэтому сейчас сначала они создают реестр, а уже когда уже начнут делать операции, по, в принципе... Bu operasyonların barchasi har bir bemorga faqat order asosida qilinadi. 180 million davlat to'lab beradi har bir bemorga operatsiya uchun. Bu juda qimmat operatsiya. Bemorlar o'zi to'lay olmaydi. Lekin bu bizda eng arzon hisoblanadi butun dunyo miqyosida ham. To'lo bu grant hisobidan to'lab bo'lmaydi chunki bu operatsiyani o'zi 180 million so'mni tashkil qiladi. Menga bitta narsa tushunarsiz, jigarni transplantatsiya dasturini rivojlantirish texnologiyasi, dasturni rivojlantirish texnologiyasi. Dasturni ham rivojlantirish texnologiyasi bo'ladi. Reyestr tashkil qilish etilmagandi, nima? Deylik, mana O'zbekistonda jigarni qarindosh transplantatsiyasi transplantatsiyasi reyestrini tashkil qilish deylik, ro'yxatini. Da, ro'yxati tashkil qilinadi. Da, yoki ma'lumotlar bazasini yaratish deylik. Kendi ruhatı bu ruhatlarından bolar. Ruhatlar da bazası yakışı bu. Kincali. Ma'lumotlar bazasiga qarab ular nechta qanchalik odamlarda ehtiyoji borligi aniqlanadi va qilingan operativ muolajalarni monitoring hamda effektivligini aniqlaydi. Bu juda muhim narsa. Lekin ular unifitsirovanный protokol разработать qiladi-da. Chunki mana har bir bemorga individualni podxod qiladi-ku. Bittasiga jigarni 3dan 1 qismi anaqa transplantatsiya qilinsa, boshqa bemorga tamomila operatsiya anaqa jigar olib tashlanishi mumkin. O'sha uchun bu operatsiya unifitsirovanный вот эти клинические протоколы их ведения, они разрабатывают вот унифицированные протоколы. Дизайн эксперименты у них есть своя база данных, они работают через республиканский центр, и поэтому они как бы у них есть филиалы во всех регионах. Уже филиалы одна в регионе Тишлеша. База данных, филиалы, по-моему, когда мы тоже вместе вместе будут работать. Нет, реестр по вас, реестр и мы хорошо. Рухат шакеландрыш, qanaqa tadqiqot qilish kerak, ro'yxat shakllantirish. Demak, qanaqadir so'rovnoma o'tkazish kerak. So'rovnoma o'tkazishadi. Birinchi etapda so'rovnoma o'tkazadi yoki o'zlari sayyor qabullar o'tkazadi borib. Есть реестр, когда вообще эти hozirgi vaqtgacha ko'pgina mashinalar kasallik bo'lgan bemorlar tibbiy tekshiruvda chunki ularda ko'p osложнениялар bor. Qizil lungacha qon ketish, undan tashqari boshqa filiallar yuboradi. U них это уже налажен процесс. И операция не проводит. Именно mana наши bemorlarni keyinchalik просто цирроз печени bir kunda rivojlanadigan narsa emas. Yilla davomida уже qurib borib, umumiy цирозga olib keladi, когда нужно сделать трансплантацию, уже ajratish kerak organ. Mana o'shanda o'sha bemorlarni ular o'sha paytda tayyorlab borishadi, retsipient bilan donorni o'sha tayyor qilib qo'yishadi. Shu vaqtga kelganda либо operatsiya qiladi order orqali, либо частичный трансплантация qiladi. То есть у них база пациентов имеется, которые сейчас на данный момент имеют хронические заболевания печени и осложнения, которые они оперируют. Ular anastomozni qo'yadi, uchun ko'p operatsiyalar qilishadi, bunaqa bemorlarga. Mana o'shalarni ular o'ziga anaqa qilib olishadi. Подготовки до операции. Потом алгоритмы реабилитационного обеспечения после трансплантации. Разработка способа оценки восстановления объема после, я так понимаю,
transplantatsiyadan kelgan o'sha yangi anaqalar protokollarni ishlab chiqishadi. Трансплантация это один, это как механический, анака, но ведение больных после трансплантации это тоже очень большая проблема. А выживаемость именно после трансплантации она зависит не только от эффективности операции, но и от правильности ведения таких пациентов. Да? И хозяйка. Савалила барма, пожимчик. Так, лифте савал. Замин сюда, была наш милли рейсерда, оно глобал рейтинг, кыртмакса, да? Бунда максат, xalqaro donorlar jalb qilishmi yoki reytingda O'zbekistonning ishtirokini ko'rsatish? Reytingda O'zbekistonning ishtirokini ko'rsatish birinchi o'rinda, chunki xalqaro biz faqat O'zbekiston aholisi to'g'risida bu loyihada gap ketyapti. Ular faqatgina virusologiya instituti bilan birgalikda mana shu jigar sirrozi bo'lgan bemorlarni birgalikda olib borishadi. Eng asosiy ishi ularni operatsiyaga tayyorlash, tanlash, tayyorlash, operativ muolajani optimallashtirish i posleoperatsionnoy vedeniyada osha podgotovka, vedeniye, algoritmi vedeniye, blizhashchiye oddalennoye rezultaty. Но они международный anaqa emas, faqat O'zbekiston reytingini ko'rsatish bu yerda asosiy vazifa. Marhamat, moliyalashtirish deganini qo'ysak bo'ladimi? Marhamat, ovozni qo'yamiz. Moliyalashtirib berildi. Zoomdagilarimiz rahmat. Ikkinchi loyiha tibbiy. Mavzuni o'zgartirasizlar, ma'lumotlar bazasini yaratish deb qo'yamiz. Agar qarshi bo'lmasalar, Zamira Yusuf. Qarindosh transplantatsiyasi bo'yicha, dasturda yopasiz. Dasturda yopishimiz kerak. Bo'yicha ma'lumotlar bazasini yaratish. Qanday bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Rahmat. Yangi loyihamiz ham tibbiyot yo'nalishida. Rahmat. Buyam Respublika ixtisoslashtirilgan huzurga ilmiy amaliy markaz tibbiyot markazidan Ismailov Said Murad Ibrahimovich rahbarligidagi qorin bo'shlig'i jarrohligida operatsiyadan keyingi asoratlarning oldini olish uchun yara qatlamlarini ishlatishning mahalliy texnologiyalarini ishlab chiqish mavzusidagi 3 yillik amaliy loyiha ilmiy texnik kengash tomonidan yillik 1 milliard so'm miqdorida moliyalashga tavsiya etilgan. Ekspertlar bahosi 65, 10, 100. Vazirlik tomonidan moliyaviy ekspert o'tkazilib, umumiy moliyalash hajmi 2 milliard 658 million so'm miqdorida xulosa berilgan. Loyihani vazirlikning hisob kapitali rivojlantirish boshqarmasi ko'rib chiqib, ijobiy baholagan. Zayl eksperimenti bormi? Проект, в пределах проекта они разрабатывают отечественные полимерные раневые покрытия. Они проводят экспериментальную оценку эффективности вот этого нового этот материала, оценивают безопасность и биосовместимость. Экспериментальный кысмы бар, клиник кысмы бар, морфологик кысмы бар, лаборатор кысмы бар, төрт кысымдан ибарат. Bular institut ximiya texnologiya bilan birgalikda vot gidrogelivoy materiallardan foydalanib o'sha anaqa raniyvoy pokrytiyni yopishga anaqa material tayyorlashmoqchi va shuni tekshiruvdan o'tkazib klinik protokollar, klinik isledovaniyalar ham bor. Ma bosqich. Бармы бізді қолымызды? Да, да, қолымызды ел, екен, с ними говорились, каждый раз, когда она проводит наши кенгаши, наши сауалы беріп, ездіріп, она қырсы, кепнешкеміз. Замен Юсуповна, етический қол, комитет, клиникасы бар дегеніз үшін, айтеп па? Разрешение бар ма? Бар, бар, бар. Біз ағамыз ма? Рейтіміз үшінде бар ма? Yetki ruxsat bermagan klinika qorin boshlig'i bilan qanaqa qilib ular etichskiy komitet o'zlarida etichskiy komitet bor. Birinchilar qatorida bu markazda etika komiteti tashkil etilgan. Har bitta
Bu narsani ham biz kengashda obsuzhdat qilganmiz. Protokolda bormi shu obsuzhdat? Bor, savol ham berganmiz. Etki masalan. Bu javob berdim, etki bo'lsa komissiyasi. Hozir yozib ketdim, ay etki masalasini ko'tardim. Narxinda ham bormi-da endi? Bu sizga topshiriq. Zaključeniyasi olasizlar i Shahnoza buni yopishganini qo'yasiz. Qo'shimcha sifatida. Mana bu yerda ham yo'q. Protokolga yozilmaganda Zamira protokolda qolib ketgan. Qolib ketgan, biz etikasini hech qachon ko'tarmayapmiz. Bu klinikasi bor joylarni hammasi endi anonga ichib unaqa kerak emas, balki klinikasi yo'q u yerda. Lekin ma'lum shuncha doktorlar bor, lekin absurdat qiluvdik albatta buni. Надо ли пропустить ваш протокол через этический комитет деген? Деген бунга жооп берилген экен. Не протокол, а проект. Да, проект. Мы в своем центре создали этический комитет во главе академика Фирас Гафуровича. Я думаю, что все это пройдет через этический комитет берилген. Сен олып заключениесин алдына аласың. Кийин медицинский лоихаларда Замира Юсуповна хаммасыдан ошо бизге берип атканда этикасы жок болсо заключениесин алып кошуп берип алайын ошо лоихага хаммасын. Хорошо, хоп. Хоп болады. Жайлары бар экен. Таклиф неме? Ойлаштырышка мархамат. Провоздар, кашылар, бетарафтар жок. Ушундагыларды көрдүм. Keyingisi. Keyingi loyihamiz 2024 tanlov yakunlari bo'yicha xalqaro molekulyar allergologiya markazidan Jambek va Gulnara Sulaymanovna rahbarligidagi yashirin oziq-ovqat allergenlarini aniqlash texnologiyasi ishlab chiqish va oziq-ovqat xavfsizligini boshqarish tizimini yaratish maqsadidagi 3 yillik amaliy loyihani ilmiy texnik kengash yillik 799 million so'm miqdorida moliyalashtirishga tavsiya etgan. Ekspertlar ko'rib chiqib ijobiy baholagan 71-72 ballar bilan. Vazirlik tomonidan moliya ekspertizasi o'tkazilib, umumiy hajmda 2-3 milliard so'm miqdorida moliyalashtirish bo'yicha xulosa berilgan. Vazirlik loyihani inson kapital rivojlantirish boshqarmasi ko'rib chiqib, uni ijobiy baholagan va moliyalashtirishga tavsiya etgan. Dizayni bor. Dizayni bor. Bu loyihani o'zim yaxshi bilganim uchun. Mana savolim yo'q, sizlarning savolingizlar bormi? Hozir bizda shunaqa markaz tashkil qilgan paytimizda topshirib ketgan. Lekin bunga men konkurs e'lon qilganim boshqa allergologlar ham bor. Lekin buni o'zi qildi. Biz oziq-ovqatda mana shu umuman markirovka tizimi yo'q. Allergiyami yo allergiya yo'qmi degan hozir O'zbekistonda yo'q. Va bu ham o'sha xalqaro bizni reytinglarimizga ta'sir qilyapti. Juda ko'p allergiya ko'payib ketdi shu ma'noda loyihani yozgan. Nima e'lon qilgan paytimizda shu edi. Savolingiz bormi? Bir kengashga. Olmaz taklifla qanaqa? Ko'rib chiqdingmisan algini? Nima olishyapti? Nima olyapti bular? Olmadı keyin ko'p komponentli test Alex ikki olmadı ko'p komponentli test Fox olmadı i optikada bitta kompyuter bitta notebook bitta proyektor olmadı. DNK chiplari bu orqali qiladi bu Alex. Takliflar marhamat. Moliyalashtirishga marhamat. Provozdan keyingi loyihamiz 27-chi tur tanlov natijalari bo'yicha respublika ixtisoslashtirilgan epidemiologiya mikrobiologiya yuqumli va parazitar kasalliklar muammolar tibbiyot markazidan Tajiyeva Nigora Badlayevna rahbarligidagi isitma bilan kechuvchi yuqumli kasalliklar qo'zg'atuvchilariga qarshi polivent zardoblanish texnologiyasi yaratish maqsadida 3 yillik amaliy loyihani
Biz vazirlik hayatını 2022 yıl 18 fevralda yig'ilishda muhokama qilingan. Bunda inson kapital rivojlanish boshqarmasiga yuqori turuvchi tashkilotdan rasmiy xulosa olish, asosiy ijrochilar va moddiy texnik baza respublika ixtisoslashtirilgan epidemiologiya mikrobiologiya hukumat parazitar kasalliklar ilmiy amaliy tibbiyot markazi bo'lganligi sababli ijroch tashkilotini o'zgartirish masalasini ko'rib chiqish uchun ilmiy texnik kengashga qaytarilgan edi. Loyihaga respublika sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmatidan xulosa berilgan. İlmi teknik kengaş tomonidan o'sha uchrashuv tashkilot o'zgartirilgan holda taqdim qilingan loyiha ko'rib chiqilib, vazirlikka taqdim etilgan. Bu muhokama qilingan loyiha, ko'rsatilgan kamchiliklar ko'rib bartaraf etilganlar hammasi. Hammasi bartaraf etilgan, biz qayta ko'rib chiqdik. Endi ular asosiy ishtirokchi faqat joy o'zgarganligi tufayli o'sha maqsadda yana qaytadan ko'rib chiqdik ikkilamchi. Semak va Elenora Renatovna rahbarligidagi innovatsion texnologiyalar radiolokatsion kosmik dasturlardan foydalangan holda O'zbekistondagi muzliklar va qor ko'chkilarini tadqiq etish mavzusidagi 2 yillik amaliy loyihani ilmiy texnik kengash yillik 634 million so'm miqdorida moliyalashtirishga tavsiya etgan. Loyihani ekspertlar ijobiy baholagan, ya'ni 80-92 ball bilan. Moliyaviy ekspertiza natijasiga ko'ra umumiy mablag' 1 milliard 53 million so'm miqdorida moliyalashtirish bo'yicha xulosa berilgan. Loyihani vazirlikning sanoat klasterlarini va iqtisodiyotni rivojlantirish boshqarmasi ko'rib chiqdi. Ayrim xulosalarni keltirgan va moliyalashtirishga tavsiya etgan. Savolingiz yo'qmi sizlarni? Savol ayting. Ko'p chiqdi. Biroz o'tga mana qaytib. Vazirlik tomonidan o'sha gidrometeorologiya institutini maqsadli loyihasi moliyalashtirilyapti hozir. Xuddi o'sha tema bilan bog'lab bu yerda ham qilinayotgan ishlar o'sha tog'lardagi muzliklarni balansini ko'rib chiqish, o'rganish, uning atrofdagi aholiga bo'lgan ta'sirini baholash shu yo'nalishlar bu loyihada ham tanlab olinyapti. Bu umuman gidrometeorologiya sohasiga kirmoqchi o'zgir mutaxassis bo'lgan uchun mutaxassislar kam sohada, lekin ana shuning uchun bizlar ko'rib chiqqanimizda qilinadigan ishlar o'xshash tuyulyapti bizlarga. Shuning uchun Dmitriyning kengashi. Ha, Abrazon aka, assalomu alaykum. So'ramoqchi edim. Assalomu alaykum, Ibrohim Yelchevich. Hurmatli hayot a'zolari, men uzr so'rayman, video rejim menda ishlamay qoldi, shuning uchun ovozim eshitilayotgan bo'lsa, audio rejimda. Bu loyiha mana hozir bu aytilgan xulosaga fikr bildiramanku, radiolokatsion kosmik tasvirlardan foydalanish bo'layapti-da bu yerda. Bu radiolokatsion kosmik syomka qilayotgan paytida bu ob-havoni meteo usloviga bog'liq bo'lmagan hollarda hamma haligi qish vaqtida ham qamchiq perevali bilan Pskom daryosini yuqori qismidagi basseyndagi qismlardagi haligi holatlarni, muzlik holatlarini va perevaldagi qor ko'chkilarini to'g'risidagi tadqiqotlarni olib borishadi bular. Ularda olib borilayotgan ishlari mana shu avtoyo'l UzAvtoyo'l tomonidan qo'llab-quvvatlangan, O'zbek kosmos tomonidan qo'llab-quvvatlangan, ular yangi dastur orqali mana shu oladigan programma 353 million so'mga programma olinadi, litsenziyaviy programma. Va mana shu undan tashqari asosan haligi NV programmasi, SAPCAP KEP programmasi, RAMS programmalari olinadi. Shu programmaga qo'yib turib, o'sha qilingan tadqiqotlari
o'sha Qamchiq dovonidagi qor ko'chkilarini, undan keyin Piskem daryosini muz yig'iladigan havzalaridagi tadqiqotlarni o'rganishadi. Siz buni qayerdan oladi bular? Ha? Tasvirlarni qayerdan oladi? Tasvirlarni tasvirlarda o'sha uni programma bilan o'sha O'zbek kosmos bir qismini yetkazib beradi tasvirlarni. Avtoyo'lda bular qo'llaydi bu narsani. Nima qayerdan olarkan? Qaysi sputnikka oladi? O'zbek kosmosda o'zini sputniklari yo'qmi? Endi O'zbek kosmos bilan hamkorlikda ishlashib o'sha snimkalarni olishadi baribir. Biroz o'tkazib iltimos qilaman, endi buni biz chalatmaslikka harakat qilishimiz kerak. Mana radio lokatsion kosmik tasvir deganda shu eng katta savol bo'ladi, bu qaysi sputnikdan keladi? Turkmanistondami, Ozarbayjondami yoki Google'dan oladimi? O'shani aytishimiz kerak ana. Va keyin o'shandan keyin xulosa chiqarib beramiz. Hozir nima olar ekan? U olgan programmalari u faqat tasvir kimdir jo'nasi qabul qila, obrabotka qiladi. Odatda Ramsi ham boshqasi ham. Lekin u birontasini arendaga olyapmizmi yo shartnomasi bormi bironta kosmik tadqiqot bilan? Endi bironta tadqiqot bilan shartnomasi to'g'risida borligi to'g'risida bizga ma'lumot berishmadi. Demak, bular dastupni bo'lgan demak manbalardan olishadi. Ikkita programma abstraksiyaga litsenziya olinadi. O'sha ikkita programma abstraksiyani gadovoy anaqasiga litsenziya olinadi. Gadovoy anaqa sujuniyasiga sinov bo'ldi boshqa narsalarni qo'llanadi. Masalan, Germaniyadan olarkan respublikadan Yevropadan respublikadan qancha turarkan? Tekinmi? Tekin berishar ekan, kelishuv bor ekan. Germaniya astronomiya markazi bilan kelishuv bor. Hozir ham bir joyda kelishuvlar ishlashgan ekan, ilmiy tadqiqot maqsadlari uchun ular tekinga berish mumkin ekan. Mumkin ekanmi yo'q, berar ekan, yerdagi beradi. Beradi mumkin, faqat aniq yozgami, qatdan bormi? Sizga loyiha hujjatlarida yozilgan. Hujjati bormi? Mana olganimizni qani ko'taringlar chiqib hujjatini ichini. Ertaga bo'lmay qolsa nima degan savolda? Uni tasdiqlovchi hujjat yo'q, lekin o'sha bularni hamkorligi bor o'sha Germaniyadagi nimalar bilan. Endi tasdiqlovchi hujjatni men qaytarib yuboraman sizga. Loyihani tasdiqlovchi hujjat birinchi katta mana savolim. Shu kosmik tasvirlarni ola oladimi yo'qmi o'zi? Agar olsa keyingi masala hech masalamiz yo'q. Programmasiga ham rozimiz, salohiyati ham bizni u institutga yetadi, bu olimlarga men o'zim ham ishonaman. Shular bemalol qila oladi, lekin foydasi ham bor, hech masalasi yo'q. Ana to'g'ri, biz O'zgidrometga berganimiz rost, ular boshqacha yo'nalishda qiladi, dronlar uchirardi, bir narsa qilardi, esimda agar chiqmagan bo'lsa. Chegaralarimizdagi muzliklarni qivotadi tog'dagilar. Ha, bular o'sha kosmik bo'yicha bizga tasvirni oladigan yoki pulga bo'lsa pulga, yoki tekinga bo'lsa tekinga, kelishuv asosida kelishuvga proyektga yozib berish kerak. Falon kelishuv, namerenie, pismo. Shularni hammasini oldirib berasiz. Sizga qaytarib yuborsam bo'ladimi? Menga qaytarib yuborganingizdan keyin ularni olgandan keyin yana hayotga qaytib keladimi bu? Shunaqa bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Buni loyihani qaytadan yozilishga kerak bo'ladi u yerda. Bu joyga aniq yozadi, kelishuvni yozadi, yo yozganmi bu yerda? Kelishuv borligini tasdiqlovchi hujjat yo'q. Hujjatini olish kerak. Siz o'shalarni chaqirasiz, gapirasiz. O'shani qo'shadi. Keyin uni narxi balki turar, balki narxi. Balki ular kelishuvni asoslab beradi. Bu sonini qo'yish kerak bo'ladi. Nechta yiliga beradi ular? Hammasini kelishish kerak bu. Proyektda dizayn yo'q. O'shaning uchun sizga qaytarib beryapman. Masalan, nechta oyiga kosmik tadqiqotlar tasvirini ular olib turadi? Qanchalik muntazam olib turadi? Yiliga qanchasini oladi? Qaysi paytda olish kerak uni? O'sha dizaynga qo'shtirishingiz kerakda, Abdurazov aka. Tushunarli. O'shani hammasini hisob-kitobini qilib tekinga bersa juda ham yaxshi, lekin boshqa takliflar bormi? Qaytarib bersak bo'ladimi? Yo, boshqa bormi? Yo'q, menda ham bir kishi e'tirozi bor edi. Agar qo'shib birga ko'rsangiz. Abdurazov aka,
bu fundamental mi yoki amaliy loyiha? Amaliy loyiha. Unda nega tadqiq qilmoqchi? Birinchisi. Nima qilmoqchi? Tadqiq qilmoqchi. Ha, farqdan qirish deyapti. Shuni hisobidan bizda loyiha tanlov shartlarida tijoratlashtirish yoki amaliyotda qo'llash masalasini ko'rsatib berish kerak edi. Ular yozyapti. Tadqiqot natijalari faqat ilmiy maqsadlar uchun uni tijoratlashtirib bo'lmaydi. Loyiha natijalari deganda shu joyini menimcha aniqlashtirib ketish kerak. Nima maqsadda ishlatiladi bu? Faqat ilmiy tadqiqot. Bu fundamental loyiha berilgan. Bunda fundamental bo'lsa unda buni Bu loyiha ingliz tilida yozilgan loyiha bo'lib, buni ko'p qismida albatta biz buni mohiyatiga ko'p joyiga ana qilmaganmiz. Mayli, mana shu bugungi e'tirozlaringizni yangisi agar qarlagan holda beramiz. Sistema predupreждения Abdurazak aka. Absurdiyada aniqlashtirib qo'yingda, buni sistema predupреждения bo'lsa, shu zo'r narsa-da, ertaga mana Malina tushadi, yaqinda tushadi. Qachon odamlarni olib tashlash kerak, CSK sizga xabar beradigan. Bu amaliy bo'ladi. Endi prosta izuchenie bo'lsa, bu, конечно, o'sha nazvaniyasini ham isledigan emas. Faqat boshqacharoq ishlaydi. Biz ham shuni shu o'sha predupреждениega yo'naltirilgan degan ma'noda tushunganmiz-da. Da, o'sha to'g'rilab qo'yishsa ham. Qanday qilinglar loyiha? Qadalish, mana innovatsion texnologiyalar degan joyini menimcha ochish kerak nima degan. Ana yaltiroq narsa emas, texnologiyani o'zini ochib qo'yib ketdi, ochib bersa yaxshi. Yevroqovich asos 5 yil bir shaklda asosiy ijrochi bironta yo'q, hammasi o'rindosh, asosiy ijrochi ham bo'lsin. Buni ham qaranglar. Mana bu uzun loyiha bo'ch. Universitet, Gidromet yana boshqatdan olib ketganmi? Asosiysi bitta odam asosiy ijrochi bo'lishi kerak. Rahbariyat asosiy. Yo'q, u ham asosiy. Yo'q, rahbariyat geografiya fanlari bo'lsa. Qaysi farq to'g'ri keladi? Oilaviy. Yo'q, to'g'ri keladi. Mayli, yo'nalish to'g'ri keladi, lekin Abrahamga juda ham bo'sh ko'rgansiz loyihani. Ichiga kirmagansiz, boshqadan ichiga kirib, qattiq qilib boshqadan o'zgartirib berasiz. Qaytarib beramiz loyihani. Kerak bizga muz ko'chkilari, sel mana ofatdan qiynalyapmiz. Oldindan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Ko'rdingizmi? Keyingisi Qoraqalpog'istondagi o'simliklar resursining potensialini baholash. Loyiha Qoraqalpoq tabiiy fanlar ilmiy tadqiqot institutidan Aymbetov Nagmet Kalibov rahbarligida taqdim qilingan mintaqaviy kengash loyihasi yillik 1 yil uchun 1.396 million so'm, ikkinchi yil uchun 598 million so'm miqdorda moliyalashtirishga tavsiya etgan. Ekspertlar ko'rib chiqib ijobiy baholagan 85-64. Vazirlik tomonidan moliya iqtisodiy ekspertiza o'tkazilib, umumiy qiymatidagi 1.831 million so'm miqdorda moliyalashtirish bo'yicha xulosa berilgan. Loyihani vazirlik mis sanoat klasterini rivojlantirish boshqarmasi ko'rib chiqqan, moliyasiga tavsiya etgan, lekin ayrim xulosalari, tavsiyalari bor. Rahmat. Siz oldin ayting, keyin Men Orol bo'yi bo'yicha haqiqatan ko'p e'tibor qilinyapti, lekin oxirgi paytlarda monitor qilish degan loyihalar ko'payib ketyaptilar. Shuning uchun mana oxirgi o'zidan xabar bor, Viktor bilan duxoni komandasi ko'p ishladi bunga ham. Birinchi etapni, ikkinchi etapni qilyapti. Ular o'sha kosmosdan tekshirib monitor qilib turgan ishladi. Keyin o'sha shu sohaga tegishli bo'lgan vazirlik idoralaridan olib turib ekspeditsiya komanda qilib olti o'sha Orol tagida yurishdi, monitoring qilishdilar. Ana shu bizlarda monitoring bo'lib qolyaptiki, shunga bitta taklif berganimdiki, mana shu monitoringni kelib chiqib yangi qilishsin bular. Shu monitoring qilganda qaysi hududda qanaqa o'simlikka ish mumkin bo'lishadi, bir monitoring natijasini tavsiya bersalar, qanaqa rezultat bilan bersalar, qanaqa shunga bir yo'nalish bersak deganingda. Lekin monitoring faqat qilgandan keyin monitoring qilib beradi. Innovatsion texnologiyadan foydalanmoqchi Abdurazak aka bular. Monitoring uchun qanaqa innovatsion texnologiya? Monitoring uchun bular o'zlari demak o'sha regiondagi haligi distansion monitoring qilib o'simliklar pokrovini qoplama qismini distansion zondirovat qiladi bular niskiy, srednyi, высокий разрешаемый способности bo'lgan narsalarni qilib sun'iy yo'ldoshda qilaman deyapti.
Açığını aytaylik. Sunni yoldaşlardagi dalalardan foydalangan holda va bevosita joylarga dala ishlariga chiqib joylarda ko'rib, o'simliklarni o'sha haligi atrof muhitda temperatura muhitiga ta'sirlarini ham o'rganmoqchi. Qana qiladi bu o'zi iqtisodiyot fanlari doktori bo'lsa? Uni komandasida biologlar bor, yaxshi anaqalari bor ekan endi rahbarini o'zi iqtisod fanlari doktori-yu, lekin komandasi yaxshi ekan. Komanda bilan nima o'rsatchi? Botanik bo'lmasa, agar botanik inson bo'lsa, men tushunardim. Biz borib o'rganadi, lekin sun'iy yo'ldosh deb yozilgan, sun'iy yo'ldosh qayerdan oladi? Qaysi sun'iy yo'ldosh bilan aloqasi bor bular? Qaysi sun'iy yo'ldosh bilan aloqasi borligini bilmayman, endi dasturni demak, foto suratlardan oladi-da bular ham. Bizga bu qiziq emas, dasturni foto suratlar vaqt o'tgandan keyin beradi. Vaqt o'tgandan keyin bizga hozir yangi informatsiya kerak bu o'zgarishlar bo'yicha. Shuning uchun loyiha juda ham bo'sh yana. Bu yerda mana ko'ryapsiz, ichiga sizlar yer to'g'risidagi fanlar kirmayapsizlar-da ichiga. Endi bu o'zi yer to'g'risidagi fanlar emas, uni biologiya yoki o'z qishloq xo'jaligi ko'rish kerak bo'lgan loyihada bu. Biz masalan o'simliklarga geologiya, geografiya bo'lsa, ha biz bir amal ana qilar edik. Bu sanitariya bo'lgani uchun sizga berganmiz. Abdurazzoq aka, bu yerda насколько биология ko'proq bu зондирование, o'sha sun'iy yo'ldoshdagi texnologiyalar haqida gap ketyapti. Bu yerda modellar, matematik rasyonlar haqida gap ketyapti. Bu texnik часть. A bo'lmasa biz botanikaga institutga o'zi berganmiz, ular bemalol qoplamini chiqib, siz mana menga aytganingizdan shubhalanib qoldim. Bular borib, biologlar bor ekan, joylariga chiqib o'rganib qoplamlarini. Unaqa qiladigan odam o'zi guruhlari bor, stansiya bor, ekspeditsiyalar bor. Uni qiyotdi ular. U men bilaman uni. Lekin bu yerdagi monitoring qilishni innovatsion texnologiyalar deb aytib ichida zandirovga turgani uchun sun'iy yo'ldosh orqali. O'shaning uchun bu loyihani berganmiz sizlar ko'rib chiqishingizga. Agar ozgina biologiyasi ko'proq bo'lib ketgan bo'lsa, bemalol sizni vakolatingiz bor. Jahongir tashkillashtirib beradilar, botaniklarni yo'q o'zingiz bemalol taklif qilishingiz mumkin botanik institutining hammasini. Tushunay, muammo bo'lmaydi. Buni o'zi 2 marta ko'rishgan, 5-fevralda ham bir ko'rib qaytarib takomillashtirishga berdi, keyin 29 marta ko'rildi. Hozir eng katta davlat bo'lsa qo'yib beramiz. Eng katta masalasi bular qaysi sun'iy yo'ldosh xizmatlaridan yoki o'zbek kosmosdan zaključeniyasi bormi? Ular shartnomasidan foydalanadi. Eng katta masala yangi bugungi informatsiya bunda ham qancha sinimkani ko'radi kuniga. O'sha qancha sinimkani ko'rinishga bular o'tirib olib qilish kerak, model yaratish kerak. Model qoplamni monitoringini modelini qilish kerak. O'shanda pul beramiz bunga. Mayli. Bu qaralmaganda bu loyihaga ichki kirib buni qaraydigan odam kerakdi. Bu biologik loyiha emas, o'simlik qoplamini degan bilan bu potensialni baholash, bu zondlash orqali o'sha sun'iy yo'ldosh, ular aytish kerak, sun'iy yo'ldosh mana men zaključeniya qilib qo'ydim. Bu palonchi pul turadi. Muhim men olib turaman. Va hokazo, shunga o'xshagan. Ibrohim Yolchiyev uzuru, o'sha yerda 20 ta mutaxassis turibdi. O'sha yerda 20 ta mutaxassis ham geografi bor, boshqasi bor. Men geolog sifatida bu narsaga ko'p chuqur ichiga kira olmaganim bilan, hali loyiha ingliz tilida yozilgan bo'lgan. Shuning uchun ikkinchi marta ham qaytarib turib, biz hali ingliz tilida yozilgan tashabbuskor loyiha ekan deb chet eldan bergan anaqalar yuqori ball qo'ygan ekspertlar. Shuni asoslanib bizlar ham savol mana sizga. 70-81 ball qo'ygan bizani xodimlar ham ekspert kengashi a'zolari. Yaxshi, ballarni men ko'ryapman. Men oddiy savol beryapman. Noto'g'ri bo'lsa ayting. Shu sinimkalarni, sun'iy yo'ldosh sinimkalarini qayerdan oladi? Shu yozilganmi? Shundan keyin keyingi savolga o'tamiz ko'rib chiqishga. Agar u bo'lmasa qayerdan qiladi bular? Siz aytayotgan ekspeditsiyani qiladigan bo'lsa, bu loyiha noto'g'ri deyapman men. Chunki bular botanik emas. U bilan monitoring qilib bo'lmasligini bilamiz. Qattidir kichkina maydonchalarni qisib bo'ladi. Lekin Telekom Qoraqalpog'istonni qila olmaydi. O'shaning uchun innovatsion texnologiya deyapti. Zondlash kerak, tepadan qarash kerak. Tepadan qaragandagi yashil, suv, hayvonlar olami, hammasiga o'zini algoritmlarini bilan model qilib ishlab chiqish kerak. Buning uchun har kunlik sinimkani olish kerak ular. Har kunlik shu sinimkani kim beradi degan savolni qo'ydinglarmi? Kengashdi. Unaqa savolni biz qo'yganimiz yo'q. Endi hozir agar qaytarib bersalaring, yana qaytadan o'sha sinimkani qo'yishdi.
oldiga qo'yamiz topshiriq. Hamma gidrometeorologiya institutidagi gidrometdan foydalanmoqchisiz, distansiyonizdan dedi. Ularda bormi Abdurazzoq aka? Gidrometda bugungi haliga kunlik snimka olish imkoniyati bor. Shuni so'ramoqchiman. Distansiyonni zandirini ana gidrometda bazasida qilmoqchi. Gidromet institut bor-ku, gidrometeorologiya institut. Ha, ha, ha. Ular ham boshqa bilan saqlashingiz bor. Mana Germaniyadagi har xil laboratoriya tashkilotlari bor ekan o'xshagan. Ular bilan chiqib ishlash kerak. Abdurazzoq aka, mana loyihada monitoring qilish metodlari yozib chiqilgan ekan-da, mana bittasi asosiysidan bittasi sistema представительских точек наблюдения. Shu Qoraqalpog'istonda qaysi tochkalarni ega anaqa tochkani nazarda tutilyapti. Bu aniqlanganmi bu tochkalar? Qaysi tochkalarda imini shunaqa monitoring ishlari olib boriladi? Mo'ynoq orol atrofidagi joylardan unaqa qilamiz deb aytishgan bizga. Savol berdi. Uni bilmayman, Mo'ynoq atrofida deyapti, lekin 70 kilometrmi, 30 kilometrmi, qaysi? Biz unaqa savolni berganimiz yo'q, endi shu tochka navlidan qilamiz degan. Mana Abdurazzoq aka, sizga axborot uchun aytib qo'yamiz. Biz har bir kenglikda, o'sha orol bo'yi hududidagi har bir kenglikda birinchi yarusda nima bo'lsa-da, ikkinchi yarusda nima bo'lsa-da, uchinchi yarusda nima bo'lsa-da, vidlariga uni haligi nima deydi abiyomiga arealiga qilingan hammasini bekorga esamadi Ishimov o'shani monitoring qiladigan tizimni qilganmiz. Yaqinda bir savol paydo bo'lib qolganida qora o'tmidi nima edi qora bargo'r savanchak shveda savanchak bor o'shani aytgan edi biz shirada kengligida qatta turibdi gisi bilan qilib qo'yilgan qoplami areallari qanchaligini ham qilganmiz. Koordinatlari bor. Xohlagan odam topib ola oladigan darajada qilinganki, o'sha duxovniyning gruppalari juda ham qattiq ishlagan. Endi buni dalnejshiy razvijasi bizga qiziq, albatta buni qilish kerak. Bunga ekonomist odam rahbar bo'lgani juda ham ma'qul, lekin bu rasyotlari modellashtiradigan odam kerak-da. Modellashtirish uchun qanaqa algoritm degan proyektni ko'rilmayapti-da. Sal mana Zafar. Ketaychisa. Bu shunaqa modellashtiradigan. Matematik nimalari bor ekan, yozilgan opisaniyalar, algoritmlar, mana shulardan foydalanamiz degan. To'rtta model keltiryapti, submodelga. Ha, berilyapti. Mana shu keltirilgan ekan. Opisaniyasi keltirilgan, lekin qatdan oladi u buni to'ldirish uchun. Mayli, o'sha metodni foydalanadi, bilar ekan. Xo'p, meni to'ldirish uchun qatdan oladi degan savolni berish kerakmi? Nimalar ham bor ekan, sinkalarni olmoqchi bo'lgan nimalarni yozgan sinkalarni, lekin o'rta boyida aytgandek, aniq ular beradi yoki bermaydi, bermasligi haqida nima yo'q, ma'lumot yo'q. Bundan olgan bilan bo'lmaydi, Google hammasi. U Yandex ham ololmaydi. Faqat smolin nimalarni bermaydi o'zi. Bermaydi bular, u keyin unaqa именно o'sha haligi yarusma kesim berish kerak edi, uni biologiya obyektiv ko'rib olish kerak uni ichidan. O'sha uchun savol haligi nima degan bo'lasiz? O'zingiz nima deganda bu loyiha bo'yicha taklif beryapsiz? Biz endi o'sha ilmiy texnik kengash a'zolarini moliyalashtirishga tavsiya qilganmiz. Lekin bugungi hozirga aytgan savollaringizga masalan men javob bera olmayman, chunki bu savollarni biz qo'ymaganmiz ularni oldida. Hozir agar mana YouTube tizimida ko'rib o'tiribdi, menimcha o'sha loyiha rahbarlari ham buni ham qaytarib beradigan bo'lsangiz, o'sha kamchiliklarni hammasini to'g'rilab qaytadan hayotga olib chiqamiz. Bizga birinchi marta kiryapti. Shaxsiy qarorlar. Chunki kimdir tashabbus qarorlar. Shaxsiy qarorlar hali boshqa qo'sh keladi. Qayta qo'sh to'g'ri keladi. Keyin boshqa loyihalarni qo'yib ketadi. Nima deysizlar? Mana taklif. Bular mana moliyalashtirib ber deyapti. Qaytarib berishimizni so'rashyapti. Moliyalashtirish rad qilyapti. Qatora gapiring. Kecha bilan algini qaradim, bir eshitib ko'ray nima bo'lyapti deb. Odamlarning gapi eshitib, maniki zo'r eshitilar ekan. Va xuddiki yo'lki baqirib gapirar ekanman, sizlarniki eshitilmas ekan. Yo'q, mikrofonni hammasini menga to'g'rilab qo'yganman, lekin ularniki hech kimga eshitilmas ekan. Ha, mana to'g'ri qo'yib qo'yganmi, eshitilmayapti. Alo, Jasurniki
Yerga qarab ro'mol chopaverib gapirganday bo'ladi. Ro'mol chopay, gapni eshitmasa meni gapim. Aralashmayman bu projektlarga deganday bo'lib qoldi. Biz loyihani qayta qo'ysa, yana qayta ko'radi. Ilmiy-texnik kengashni ham biz hozir zagruzka qilamiz. O'zimiz ham yana loyihalar ko'p juda ham. Ular qolib ketadi-da, bu loyihaga vaqt ketadi. Tashlab tashlab loyihaga. Aniqmas. Shu yo'nalishda yana bitta loyiha bajarilyapti. Xuddi shunaqa. Shunga yaqin. Mayli, bitta taklif. Demak, moliyalashtirmaslik. Bitta taklif qaytarib bersanglar, men qarab beraman deyapti. Boshqa taklif yo'qmi? Qaytarib bersak, qarab beraman dedilar. Marhamat, ovozga qo'yamiz. Nechi kishimiz? 1 2 3 4 5 qaytarib beramiz. Ko'pchilik ovoz bilan qaytarib beramiz. Loyihani qaytadan ko'rish kerak. Bu Qoraqalpog'iston uchun ham muhim. Mani o'ylayman, modellashtirish kerak, zo'r bo'ladi. Modellashtirish kerak. Matematik jihatdan modellashtirish kerak. Ichiga kirish kerak, yondashish kerak. O'sha har bir qadamni zanjirni qatdan olaman deganda bizga tangaday qilib ko'rsatib qo'yish kerak. 5 pul qilib. Eng katta masala shu bo'ldi. Qaytarib beramiz. Men qanchalik fiy bo'lmasin, mayli, qaytib kelsin. Imkoniyat beramiz. Xo'p, keyingi loyihamiz. Loyihamiz 55-chi tur tanlovi bilan. Nech kunda ko'rib berasiz? Endi. Yo'g'i bayram hayit bo'lib qoldi. 15-chigacha uzog'i bilan ko'rib beramiz. 15-chigacha. Yozinglar 15 maygacha. Keyingi loyihamiz. Navoiy davlat konchilik institutidan vaqtida Bahriddin Rahmiddinov rahbarligida texnogen chiqindilar tarkibidan nodir platina, palladiy, rudiy, kumush, oltin va noyob litiy, germaniy metallarni ajratib olishning innovatsion texnologiyani ishlab chiqish mavzusidagi loyiha vazirlik hay'atini 2022-15 martdagi yig'ilishida muhokama qildi. Loyihada qo'llanilgan texnologiya aniq ko'rsatilmaganligi bir mavzu doirasida qayta juda ko'p nodir metallar qaror olingani sababli kamchiliklar ko'rsatilgan edi. Loyiha yuzasidan Navoiy davlat konchilik instituti va Olmaliq qo'mitalar kombinati aksionerlik jamiyati tomonidan qilingan murojaatlar bor, shuning uchun hozir hay'at muhokamasiga qayta kiritildi. Loyihani vazirlik tibbiy sanoat klasterini iqtisodiyot innovatsiya rivojlanish boshqarmasi ko'rib chiqqan. Qanaqa murojaat bor ular? Bu murojaat qilgan ular norozi bo'lganmi? Ochiq chiqma ma'lumot bermoqchi. Bu loyiha bizlarni boshqarmaga topshirilganini ko'rib chiqish bo'yicha bular Navoiy konchilik institutidan ham xat kelib tushdi, keyin shundan keyin Olmaliq agentlikdan xat kelib tushdi. Bular nimasi bo'yicha o'sha hayotda loyihani bu kompleks qayta ishlashni to'liq olib berilish olmaganda o'shandan kelib chiqib bular aytyaptiki, agar 15-chi martda hayotda o'sha ertes tomonni to'liq tushuntirib bera olmagan, o'shaning uchun bu dolzar masala, bu agar alohida hozir masala qo'yilganligichalik alohida ajratadigan bo'lsak, bu qo'shimcha xarajatlarga olib keladi. Bu agar kompleks ishlaydigan bo'lsak, bizaga shu silovoy направлениям bilan shu kompleks qayta ishlashdi, shuning uchun qaytadan ko'rib beringlar degan iltimoslar chiqdi. Texnologiya qilish kerak deb aytuvdik. Ibrohim Yo'lchiyevich, maylimi gapirsa? Platina, palladiy, hamma narsa ichida edi, bitta. Biz aytuvdik, hamma narsa kompleks qilmasdan konkretizatsiya qilib, texnologiyani alohida qilib berishsin. Tam litiyga, platinaga keyin xat keldi. Sizdan nima xohlaysiz? Ibrohim Yo'lchiyevich, menga so'z bersangiz. Rahmat. Biz o'sha paytida, mana qilgan paytida biz o'sha tasodifan bo'lib qoldida, unchalik biz tayyorgarlik unaqa qilmay qoldik, shuning uchun
Bugün kunda bu loyiha albatta dolzarb. Hozir bular oborilayotgan olmaliq tizimidagi pirametallurgiyadan o'zgacha Qalmoqir va Chadak konlaridagi chiqindilarni ana qiladi. U yerda hali asosiy rudada boy bo'lgani uchun pirametallurgiya yo'li bilan qilishadi. Bular taklif qilayotgan narsa kompleks, bu yerda flotatsiya ham bor, gravitatsion sentrifugalar naqada ajratib olish ham bor va gidrometallurgiya qo'llanadi. Bular qo'llagan paytida ularning texnologiyasi juda katta chiqim bo'lmaydi, texnologiya, yangi texnologiya qo'shgan paytda, chunki uje u chiqindi holida, masalan, chadakdagilar maydalangan holda bo'ladi. Ular 1 yilda agar texnologiyasini qo'llagan paytda 1 tonna oltingacha, 4 tonna kumush, 50 kg platina, 300 kg palladi, 10 kg rodiy, 4 tonna litiy va 500 kg germaniy metallarini sof holda ajratib olish imkoniyati paydo bo'ladi. Texnologiyasi juda bir tahlil qilayotgan texnologiyalari yaxshi bugungi kunda dolzarb. Demak, Jasur, bo'pti, rahmat, tushundim. Savol yaxshilaringiz, sizga sabr aytib beraman. Mana shunaqa bo'ldi. Ikkita noutbuk, ikkita printer, bitta mufil pech, mexanik maydalagich, vintli separator, aylanma quvurli pech, magnitli saralagich, markazdan qochirma konsentrator, tikilli induksion pech, raqamli mikroskop, vakuumli press filtr bitta elektrolizlash qurilmasi, sorpsiyalash kompleksi, elektron analitik tarozi i presseyuvchi mashina. Shunlik bu 800 million qancha qism ketyapti? 317 million birinchi yilda, 307 million ikkinchi yilda abordin olishga sarf bo'ladi. 40% ga yaqin abordinaga ketyapti-da. Ano Amir, nima demoqchisiz? Assalomu alaykum, Ibrohim Yo'lchiyich. Bu loyihani ko'rib chiqdim men ham. Abdurashidga Hasanov bilan ko'rishdim. Shu loyiha yaxshi ekan, detallarini bilib oldim. O'tgan gal bizda muammo edi, hammasini bittada qanaq chiqaradi texnologiya degan savol tushdi, tushuntirib berish olmayapti. Bu gal detallarini bilib oldim. Har bitta elementi alohida chiqarib olinadi. Birinchi eng ko'p bor element chiqaradi. Keyin undan kamroq, kamroq, kamroq qilib ajratib oladi. Boshida masalan, o'sha eng ko'p konsentratsiyasi elementlar, masalan, mis bo'lishi mumkin, qurg'ashim bo'lishi mumkin. Undan keyin ketdi boshqa elementlar, o'sha germaniy, litiy, oxirida uje kumush, oltin, platina, palladiy, rodiy. То есть har bitta anaqaga metalga o'zini alohida texnologiyasi bo'ladi, yo gidrometallurgiya yo pirometallurgiya demak, shundan ajratib oladi. Pay etapni step by step. Shunda rezultatga erishsa bo'ladi. Dolzarb demak mavzu o'zim ham qo'llab-quvvatlayman. Sanoat nima deydi? Oldinglar. Bo'ladimi? Ma'qul. Bizga qo'llab qotadik chaqchi. Oltin bor joyida ham narsa bo'ladi. Safos suv ishi chiqqan bo'ladi oltin bor joyida. Hamma oltinga qarab yuradi. Bular texnaga chiqqanda asosan. Yarim milliard tonna texnaga chiqdi. Lekin buni ishlashga keyin kim ruxsat beradimi yo'qmi? Agar texnologiya qilsak, agarka ishlashga ruxsat beradimi? O'sha kuni bittasini ishlab qo'yaylitsam yo'q dedingiz. Ibrohim Yo'lchiyich, AGMK'da mani o'zim va tasarrufimda opitna bagatitilni fabrika bor. Kichik hajmda o'sha mis boyitish fabrikasi qiladigan ish bu yerda ham qilinadi. I plus har bitta zavodda alohida laboratoriyalarim bor. Пожалуйста, anaqa kerak bo'lsa, ruxsatnoma kerak bo'lsa, harakat qilib yordam beramiz. Yo'q, mana ertaga shu texnologiyani qilsak, AGMK bu texnologiyani keyin kirgizadimi o'sha chiqindini ishlashga? Ammo yo'q, zaharlanib ketadi, ishlatmayman, olmalib daryoni oldida Chirchiq daryosi zaharlanib ketadi demaydimi? Yo'q, bular hammasi standartli texnologiyada, Ibrohim Yo'lchiyich. Faqat step by step taqlanadi. I har bittasiga alohida e'tibor bilan. Agar masalan, alohida turmaydi. Amir, siz qo'llab-quvvatlayapsiz. Bu texnologiya bor bo'lsa, siz yo'lga qo'yib qo'ygan bo'lsangiz. Nimasi yangilik? Navizdas qanaqa qilib ta'sir qiladi? Bu step by step bunaqa ajratib olish bunaqa yo'q Ibrohim Yo'lchiyich. Bu masalan alohida
bitta tsex shug'ullanadi, faqat o'sha platina bilan shug'ullanadi yoki faqat paladiy bilan. A bu step by step qilinmagan anaqadan. Qoldiqlardan. Demak, bu step by step qilsak sizlar ishlatasizlarmi? Agar effektivligini ko'rsatsa ishlatamiz, biroq o'zimiz. Yaxshi, ikkinchi savol shu chiqindilarga do'stlik berasizlarmi? Ishlatish bular mashinadan ishlatish kerak. Pajalosta bitta xat bo'lsa bo'ldi, beramiz. Katta avionda hamma chiqindini olib ketaman ishlab chiqarish kelsa berasizlarmi? Bu shu yerda shu bazada. Investorlar keladi yo'q deb sizlar yo'q. Ular texnologiyasi boshqacha edi Ibrohim Chech. Degan boshqacha bo'lib qolmaydimi deyman. Mayli, endi Ibrohim Yo'lchiyich, mumkinmi qo'shimcha qilsam? Bu o'tgan yildan buyog'iga bizda mana shu Olmaliq, Navoiy kometal kombinatidagi texnogen chiqindilar bo'yicha maxsus ishchi guruh tashkil bo'lganda biz hozir Olmaliqda ham, NGMKning ham hamma gidrometallurgiya zavodlaridagi xvoslarni hamma tadqiqotlarini birgalikda o'rganganmiz. Mana shu loyiha rahbari ham o'sha ishchi guruhning a'zosi. Albatta, hozir mana bu 2 tonnaga yaqin ular olib kelgan ekan, bugun bizga Navoiy konchilik institutida joylashgan bevosita fanlar akademiyasi Navoiy bo'limi, men borib o'sha chiqindilarni ko'rdim o'z ko'zim bilan. Shuning uchun ularga do'stlik bo'ladi, bemalol, demak, hozir qo'llab-quvvatlash xati bor Olmaliq tomonidan. Demak ki, o'sha unidrat qilishga ularda imkoniyati bo'ladi. Rahmat. Navoiy konchilikda Olmaliq masalasini hal qilarmi? Chiqindilarmi yo o'zini NGMK chiqindilari bormi? Endi hozir Olmaliqda chiqindilari boya aytganingizdek boyiroq. Pirometallurgiyada olinganda shlaklarda juda ko'p narsa chiqadi. Bizda Navoiyda haligi texnologiyalar hali kushni vishalachunik bia vishalachun kompleks vishalachunlar qiladi, bizda kamroq bo'ladi. Bu yerda ajratib olish imkoniyati ko'proq bizlarda. Lekin Olmaliqda katta shlaklarda katta hajmdagi har xil qimmatbaho elementlar bor bu yerda. Shuning uchun bu hozir yana bunaqaki buni ikkinchi marta bunaqa muhokama qilganmizda, chunki Olmaliqdagi haligi Toshkent texnika universitetining filialidagi yaxshi mutaxassislar ham olib chiqqan u narsani. Ularniki bilan tanishtirgan paytimizda ulardan ham yaxshi mutaxassislarni Olmaliqdagi mutaxassislar bilan bu guruhni, ilmiy guruhni potensialini kuchaytirganmiz. Taklif bergan paytimizda. Rahmat. Taklif beraylik. Rahmat. Qanaqa taklif? Mayli, moliyalashtirish degan narsa ishobiy bo'ldi degani? Da, moliyalashtirish. Hozirga qo'yamiz. Bravo, azan, rahmat. Ishda loyihani moliyalashtirdik. Ibrohim Yo'lchiyich, katta rahmat. Bizi loyihalarimiz obyektiv ko'rib berganingiz uchun. Har birta hayotda men o'zimga bir yaxshi narsani o'rganyapman. Menimcha bir 3-4 ta hayotdan keyin o'sha hali siz berayotgan savollarni gapar o'rin qoldirmaydigan qilib tayyorlab kelamiz ishi. Rahmat. Tabiiyki ko'rib berganingiz uchun. Sifat kerak edi, sifat. Rahmat tushunganingiz uchun, katta rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar. Keyingi bitta masalasi ham bor ekan, 3-chi. Kim beradi buni hisobotini? 300 ta maqsadli kvota ajratish masalasi. Marhamat. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 7-martdagi 87-sonli farmonining 3-chi kichik bandida davlat tashkilotlari yoki oliy ta'lim muassasalari doktoranturasiga qo'shimchalar uchun har yili kamida 300 tadan maqsadli kvota ajratib borish, bunda 2 oy muddatda xotin-qizlar uchun mazkur kichik bandda nazarda tutilgan maqsadli kvotalar davlat ilmiy tashkilotlari yoki oliy ta'lim muassasalari kesimida tasdiqlanishi ta'minlash topshirig'i berilgan. Aslida maqsadli kvotalar, umumiy kvotalar ajratish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 2019 yil 22 yildagi 606 sonli qarori, undan tashqari
idoralar va tashkilotlar hali 15-chi mayga qadar innovatsion rivojlanish vazirligiga, ya'ni keyingi yildan boshlab tayanch doktoranturada, doktorantura maqsadli doktoranturada O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti mablag'lari hisobiga o'qish uchun qabul kvotasi bo'yicha asoslangan tartiblarda murojaat qilishlari belgilangan. Ya'ni 606 sonli qarorning 2-chi lavhasi 13-chi bandi bo'yicha yuqorida berilgan topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida qabul kvotalarini ajratish bo'yicha yo'nalishlar belgilab olindi. Biz xat bilan murojaat qilganimizda barcha tasarrufida oliy ta'lim muassasalari va ilmiy tadqiqot muassasalari mavjud vazirlik va idoralardan yig'ib oldik. Jumladan sun'iy intellekt, biotexnologiya, tuproqshunoslik, muqobil va ekologik toza energiya, chorvachilikni rivojlantirish sohasida genetika, qishloq xo'jaligi, inson huquqlari, matematika, fizika, geologiya, kimyo va biologiya jami 13-ta yo'nalishni tanlab oldik. Bu bo'yicha mazkur yo'nalishlar ilmiy darajali kadrlarni tayyorlashdagi ustuvor yo'nalishlar hisoblanadi. 2022 yilda ushbu yo'nalishlarga jami 1982 kvota ajratilgan. Ushbu yo'nalishlarda 2021 yilda falsafa doktori, fan doktori ilmiy darajasiga ega bo'lganlar soni biotexnologiyada 2-ta, tuproqshunoslikda 5-ta, energetika va elektrotexnikada 22-ta, zootexniyada 11-ta, qishloq xo'jaligi 75-ta, matematika 47-ta, fizika 49-ta, geologiya 27-ta, kimyo 104-ta, biologiya 85-ta tashkil etilgan. Umumiy qancha bo'lgan? Bitta hozir biz umumiy aynan bu hamma yo'nalishlarni hisoblamadik, lekin PC va DS-ni ajratib chiqdik. Ayollarga bergan, mana 300 ta bermoqchi. Bitta ayollarga berilgandi, nimadan OAT-ni platformasidan ola olmadigan qistuvlar ajratmagan ekan shu paytgacha. Endi chiqdik. Bundan keyin ajratib taksiyatish farmondan keyin barcha oladigan ma'lumotlarimizni xotin-qizlar alohida endi bo'yicha ko'rsatib berishlari. Shu kungacha ajratib o'tgan yili siz manga aytdingiz ko'proq-ku ayollarimiz ko'proq dissertatsiyaga kiradi, PG-ga kiradi, erkaklarimiz. Muhandislik, sun'iy intellekt sohalarida aynan hozir ustuvor yo'nalishlarda tanlab olganimiz bo'yicha o'z oltita yo'nalishimiz 6197-dan olingan asosan oltita yo'nalishimiz birinchi va qolganlari o'sha hozirgi kundagi oliy ma'lumotli ilmiy. Siz bilan gaplashganimizda ham aytdim-ku, nimagadir ayollar PhD-ga ko'p kiradi, lekin bitirmaydi. Kirish ko'p, bitiradi. Himoya past. Himoya past. O'shaning uchun hozir bitirganini aytyapsiz. Zashitani aytyapsiz. Siz OAK'dan olsangiz, zashitani olasiz. OAK'dan olsangiz. Noto'g'ri bu. Kvota OAK'ga umuman aloqasi yo'q. O'shaning uchun aytmoqchimanki, umuman ayollarda ko'p, yana ayollarga ehtiyoj bormi? Yo, o'shaning doirasida qo'shimcha beramizmi degan. Sizga bu topshiriq qachon qo'yilgan? 87-chi farmonga. Simvolik 2 oy muddatda deyilgan, qaysa hozir kvotalar 5-chi maygacha. Hozir 15-chi maygacha hech qanaqa kvotalar taqsimlanmaydi, lekin prosta hozir uni tasdiqlab qo'yishimiz kerak. Mana o'tgan yili 4000 ta nechta berilgan edi? 11-ta. 4100 ta ichida 52% erkaklar bo'ldi, 48% da to'g'rimi? Ayollarga berilgan. То есть bizda ko'rsatkichlar juda ham yaxshi. Получается, половина на половину. Endi bu yerda topshirishga 2% ham qo'shib yuboramiz, 52%. Endi biz общий приём qilamizmi? Ichidan mana shunaqa bo'lib qoladi. Abiyoda ertaga yo'q, kvotani beramiz, priём bo'larmi-ki? Hozirda hatto bizda bo'ladi. Xalqaro sertifikatlar so'ralishi kutilmoqda. Xuddi maksa ko'rda chiqqan kabi. Shuning uchun biz haqiqatan 3 kundagi oliy ta'lim vazirligidan uzoq muhokama qilyapmiz, qanday qilamiz. Bu narsa qiyin bo'ladi. Agar xalqaro sertifikat yaxshi narsa, bu yil pastga tushib ketamiz, keyin argillardan chiqib olamiz. Bir pastga tushamiz baribir. Lekin savol bo'lsa, tushuntirib bersangiz, Ibrohim aka. Masalan, hozir oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan talabalarni ham bitiruvchilarini ko'rsangiz, asosan ayollar, xotin-qizlar ijtimoiy gumanitar fanlarda bo'ladi. Bu hozir Ibrohim aka gapirmoqchi edi. Sizda bu yo'nalishda yo'q. Mana bu yo'nalishni keyin to'ldira olamizmi maqsadingizni? Bitta filologiya, pedagogika,
sosyologiya, psixologiya degan yo'nalishlarimiz asosan qayta yo'naltirib yurmaysizmi tushsaningiz? Aynan o'sha yo'nalishlarda ko'p maqsad ko'tarish to'g'ri so'roq bo'lishadi. Biz 13 yildagacha yagona elektron tizim orqali bu juda ko'tadan tashqari bo'lgan maqsadni ko'taga olamiz. Har safar o'sha aynan siz aytganlarda ayollar ko'p bo'lganligi uchun biz kerakli bo'lgan ustuvor yo'nalishlarga ham ayollarni ko'proq jalb qilish uchun ularga keldiyapmiz. Biz shuni ajratsak boshqa sohalarga zarar ko'rib qolmaydi. Hozir ustuvor yo'nalishlar bilan aynan o'sha kvotani teng taqsimlashni ko'rib chiqsak, hozir bundan keyingida 12 yildan keyin maqsad bo'ladi. Oxirgacha kelib qolganimizda universitet va imtihon testlari to'g'ri taqsimlanganda chiqadi. Ya'ni ularni talabiga qarab, talabga qarab bo'ladi. Aniqroq bo'ladi. Hozir aniq emas. Hozir ayollarga. Yaxshi. Savol yo'qmi? Bo'lmasa hozir 300 tani ajrataveraylik. Shu yo'naltiramiz 12 ta yo'nalishga. Buni berasiz. Endi 12 ta yo'nalishga chiqa qaray qilib bo'lasiz. Yo'nalishni 13 iyunga qadar kelib kelgan barcha vazirlik va idoralar maqsadli kvotalarga kelgan talabiga qarab bo'lib chiqamiz. Ungacha ham umumiy maqsad kvotani keladi, nimasi miqdori qancha olishimiz va ikkalasi birga qo'yib bo'lib chiqamiz. Va men qayta tibbiyotni qo'shib mumkin bo'lgan. Tibbiyotni qo'shib tibbiyot tayyorlab shu yo'nalishlar, shu yo'nalishlarda ayollar kam bo'lsa, mana Jahongir aytayotgan tibbiyotmi, astronomiyami, pedagogikami, ularga bo'lsa ham qayta taqsimlashga yozib ketinglar. Maqsadlilardan qolganlarni pedagogikaga qo'shdi, o'tgan yili qayta topshirganlar. Pedagogika ijtimoiy sohada ayollar juda ko'pda, shuncha qo'ymadik. Qani bo'lmaydi. Mabodo chiqmay qolsa, baribir o'sha talab katta bo'lsa, shuni hali nima deydi? Qayta yo'naltirish masalasida ham o'zimizga vakolatlarga berib ketaylik. Shuni qilish endi birinchi yilda chiqmaydi. Juda qiyin. Birinchi yilda birlarga chiqmaydi, keyin shu kvotani ushlab turamiz, keyin to'ladi. Odamlar sekin teri napravit qiladi o'zini. Bizga baribir so'rashadi. Ushangi ketmasdan baribir. Yaxshi, rahmat, sog' bo'linglar. Oxirgi qomada boshqa masala. Rahmat.